sekin sekin 3 million dollarını berib qo'ydik 2 yilda. Bular ChatGPT yozib kelgan diplomi qiziqmas deyapti-da. Endi kimdir investitsiya berish kerak. Hech kim bermaydi venture-larga. Angliski 5 ming dollaring bo'lsa ham kirsang bo'ladi bizni Angliski klub. Venture-ni shu ishlashi 1 so'm tikib nechtir marta oshirib chiqib ketish. Men so'ramoqchi bo'lgan narsam, значит 2 yil davomida sizlarda ham bo'lganmi shu muvaffaqiyatsiz tikilgan muvaffaqiyatsiz bo'lib chiqdi. Ha, filda, filga o'xshab sekin yuradi. Telefonimizni o'chirib qo'yganmiz, chunki Qashqadaryodan ham men 4 ta qo'yim bor, bunaqa narsa ideya ham bor deb telefon qilish mumkin. Isroilda em pul katta. Dunyoda 100 ta 1000 ta unicornni 100 tasi Isroilda yaratiladi. Boylar qanchadir miqdordan keyin oshgandan keyin ob-havo va muhabbat haqida gaplashishadi. To'xtaman, tushunmadim. Nima bo'ldi menga deyman, bunaqa вообще zo'rku bu deydi. Marixonani ko'rasan. Odamlar ko'rasan, prosta chekmasang ham ko'chada yursang, passivni ko'rinadi bu. Shunchalik darajada o'pirib turadi ko'chada. Men ham ishqomandman, narkomanman. Ishqomandman. Har kishi to'g'ridir, sen to'g'ri bo'lsang. Topilmas to'g'rilik sen egri bo'lsang. Shudir siru komili inson, aynarsan sen ham sevuvchi bo'l. Xuddi Amerikadagi advokatlar sistemasiga o'xshashmi? Firmalardiki, masalan, managing partner, partner, ha, associate shunaqami tipa? To'g'ri, o'zi venture fondlarda pulni jalb qilishadi. Ya'ni partnerlar pulni upravleniyaga jalb qilishadi. Qanday ishlaydi venture fond? Tushuntirib beraman o'zlaringiz uchun. Masalan, birorta bir katta kompaniya venture fondni ochish uchun uni pod upravleniya management uchun alohida kompaniya yollaydi. Bu kompaniya masalan 100 million dollarlik fondni boshqarish uchun o'sha partnerni chaqiradi. Partnerni o'zi odatda o'zini ochmoqchi bo'lgan yangi fondiga har xil LP investorlarni jalb qilaveradi. Investorlarning puli yig'ilgandan keyin u o'sha partnerni o'zini fees bor. O'zini to'lanadigan 2%lik fees bor. 100 million dollardan 100 million dollarni 2% qancha bo'ladi? 2 million dollar. 2 million dollarni yiliga yoqadi o'zini operatsionkasiga. Va startup masalan 1 million dollar investitsiya qildi, 100x ga sotdi. 1 millionni 100 million deb x ga sotilsa, o'shani 20% ni o'ziga oladi foydani. 20% o'zi. Boshlang'ich kiritgan investitsiya ayirib tashlaysiz, initial investment deydi, ya'ni shu 1 million dollarni 100 millionga sotsa, bu 100 million 100x bo'ldi. 1 million dollarni initial investment, ya'ni 100 million dollarlik daromad bo'lmadi hali, 99 bo'lyapti. Ya'ni birini shunday boshlang'ich investitsiyani fond egasiga qaytaradi, 99 ini bo'lishadi. Ya'ni 100 deylik, mayli. Hisob kitob uchun o'shandan 80% hammasi pulni bergan investorga ketadi. 20% venture-ni pod upravleniyaga olgan managing partnerniki bo'ladi. Partner uni bo'lib oladi o'ziga. Ya'ni sizga desam, ya'ni u holatda bu yerda kiritgan investitsiyani 100 millionni 20 millionni o'ziga qoladi, 80%ini investorlarga qaytaradi. O'sha 20 million dollar venture-ni boshqargan partnerning puli. Partner deyiladi ular. U zo'r foyda qiladi. Sotalsa. Ya'ni siz zo'r foyda qilasiz. Biz hozircha shuni tushunyapmiz. Har qanday savol beringlar, men javob berishga qilaman. Tayyorlanmaganmiz baribir. Qachon boshlaymiz? Biz uje boshlab yubordik, menimcha. Hammaga salom, bizda navbatdagi podkast. Bugungi mehmonimiz juda ham bir qiziq shaxs desak ham bo'ladi. Ko'p soyada yuradilar, uni hamma joyga ham chiqurmaydilar. Bugungi mehmonimiz Davronbek Parmonov, O'zbekistondagi eng katta venture fond Aloqa Ventures'a partner bo'lib ishlaydilar. Partner o'zbekchasida direktor o'rinbosari deyiladigan. Direktor o'rinbosari bo'lib ishlaydilar. Shunaqa xullas, iqtisodchi, moliyachi, investitsiyachi xohlaganlarda tushuninglar. Bugun xullas startaplar, venture fondlar qanday ishlashi, bular qayerdan pul topish haqida gaplashamiz va plus Davron aka ba'zi paytlarda ozroq sofiylik desak bo'lar-a. Ozroq sofiylikka ham harakat qilib Lao Tzu o'qib turadi, juda ko'p men bilaman, Konfutsiyni, yana kim bordi? Markus Aurelius. Xullas, muhabbat haqida ham ozgina gaplashamiz. Muhabbat, uyqu haqida. Shu keng boshida shu venture fonddan boshlayveraylik hozircha. Birdan muhabbatga o'tib ketmaymiz. Venture fondda hozir yana aytib o'tdingiz, u joyi menimcha zapisda qoldi. Da. U joy qoldi. Endi partner kimligini bildik.
Partner kimligini bildik. Endi ozgina hozir Aloqa Ventures'ni o'zi haqida gapirib bersangiz. Boya bizgacha aytib berdingiz, endi kameraga yozilmadi-ku. Qanaqa proyektlarga pul kiritasiz, qancha pul kiritiladi? Umuman venture fond nimadan foyda qiladi? Venture fondlar nimaga kerak O'zbekiston uchun? Yaxshi, ochilishimiz juda qiziq bo'lgan. Venture fondni endi Davlat bankida venture fondni ochish bu o'sha boshqaruvni o'shanga tayyorlagini bildiradi. Biz venture ochmoqchi bo'lganimiz sababi Aloqa bankni o'zi ko'p proyektlarni qilgan. Ko'p proyektlarni integratsiyasi bilan shug'ullanganman. Masalan, undan oldin 10 yil oldin ham turli xil katta-katta hozir katta-katta bo'lgan kompaniyalarni integratsiyasini agregator sifatida как bank o'zi startup uchun back chastida integratsiyani qilib berish kerak. Frontda sotishi mumkin-da startup uchun. Shuning uchun biz boshida ko'p startuplar integratsiya qilganmiz. Integrator o'zimiz ham proyektlar qilganmiz. O'zimizdagi ishlarni outsource sifatida chiqarib, masalan, bitta startup deb bo'lmaydi, uni bitta agregatorga $30,000 berganmizda, 1.5 yildan keyin 10x ga boshqa bir kompaniyaga sotib olganmiz. $300,000 ga. Ha, 10x ga masalan $300,000 ga sotib olganmiz yoki Payme'ga o'xshagan kompaniyalarni biz integratsiyasini qilib berganmiz va o'sha integratsiyalar ham oson bo'lmaganda, masalan, integratsiya nima bilan integratsiyasi? Banklar bilanmi? Payme'dan boshida integratsiyasi bizda bo'lgan bo'lsa, bu masalan, o'sha integratsiyani ham bankda kimdir qilish kerak-da uni. Qanaqadir startup yaratilishi uchun ham katta-katta startuplarning orqasida, bekchasida bank turishi bu normal holat. Startup frontda turadi, bankda baribir kimdir qilish kerak bankda. Shunaqa davay venture ochamiz degan ideya anchadan beri bo'lgan. Biz buni rahbariyatdan tayyorlanib borgan shu narsaga va O'zbekistonda venture'ning bozorini investitsiyalari 21 yilda oxirlariga kelib, shu kuzlarda qaror chiqqanimizga, o'sha fondni ochamiz deb biz kiritganmiz. Bir tegishli shaxslar yordami bilan uni labirint qilib o'tkazganmiz, xudo. Qiynalib o'tkazganmiz. Ungacha bizdan oldin UzVC bor edi. UzVC venture fond O'zbekiston Uzcard venture ham ochildi keyin. Simurg venture fond ham deb bo'lmaydi, u ko'proq venture studiyaga tushadi. Va Aloqa Ventures mana 4 ta venture 22 yilda biz O'zbekistonda ana venture chaqiramiz, ochishdi desak bo'ladi. Ya'ni 22 yilda birinchi investitsiyamizga rob borasa 2 yil bo'ldi. Birinchi investitsiyamiz Zipple ga edi, mana 2 yil bo'ldi. 2 yildan beri hozir biz o'zimizning napravleniyalarimiz belgilab oladik. Fintech, AI, e-commerce, smart business, shu bankni sohasi bilan aloqa bo'lganda ertaga sekin-sekin shu napravleniyalardagi startuplarni bankni ekotizimiga bog'laymiz. Bog'lash mumkin bo'lganda integratsiya qilamiz deb boshlaganmiz. 22 yil ochdik, shunaqa startuplarni qidirib beradiganigacha berdik. Bozorda baribir pul beruvchi venture fondlari yo'q. Kam. Ikkinchidan muammo nimada? Venture fondlarda bizdan tashqari mana shu venture fondlarning hammasi ham aktiv emas hozir. Ular ham pulni berib bo'ldi va biz boshqa sohalarni moliyalashtirish masalasini ham keyinchalik rahbarimiz kimlarga aytdi, hammaga yordam beramiz. Butun ekosistemaga. Biz keyin sektor agnostik bo'ldik. Sektor agnostik degan 5 ta napravleniya bilan cheklanmasdan hozir bizda EdTech ham bor, MedTech ham bor. Ya'ni sohalarni kengroq qiziq startup bo'lsa, o'sha bir so'm istiqbolli bo'lsa, sohasiga qaramay turmasdan 1 so'm tikamiz, 2 so'm qilib olsak, 3 so'm qilib olsak, 10 so'm qilib olsak hisoblaymiz. Endi yaxshi niyat qilib 100x deymiz, u deymiz, beramiz. Venture'larning faoliyati shu startuplardan boshlangan bo'lsa, bizda sekin-sekin $3,000,000 berib qo'ydik 2 yilda. Bu pulimiz ko'p emas, chunki check size'imiz chek miqdorimiz beradigan eng minimal summa 50,000, eng maksimal summa 250,000. Baribir $1,000,000. Ha, bu pre-seed seed stage, ya'ni boshlang'ich davrida yetarli summa. Agar startupga ko'proq pul beradigan bo'lsa, venture'lar hammasi sindikatlashib pul yig'ib berishi mumkin. Masalan, biz 250 bersak, 250 Uzcard bersa, 200,000 UzVC bersa, hamma yig'ib berishimiz mumkin qanchadir miqdorda. Lekin undan keyin baribir startup zo'r startup o'zi shunday ham investorni topa oladi. Boshqa marketlardan Qozog'iston investorlari ham bizdan 10 karra katta. Ya'ni ularning venture fondlari va angillarini investitsiyalar bizdan ko'proq.
Şu 2022 yılda biz Uzbekistan'da venture'ını temanı başladık. Biz geçe 2020 yılda Sturgeon kırıp gelgen. Çetellik yani. Sturgeon London'da UK'daki kampanya onu схемасы да Горнсен деген офшорын территорияда Өзбекстанда инвестицияларына агар хисаплассак уни биринчи портфелди 20 миллион долларлык портфел боладыган болсо где-то 11 миллион долларын Өзбекстанга берген. Бу сиз билген арзан аптека, сиз билген зут bills балким биларсыз, билмейсиз. Зут маалмы? Ха. Зут мол, зут зут ичинде да зут экосистемасы. Унгача али өзүм жок эле. Кен Film Media va Oasis degan startaplarga pul bergan. Endi 11 million dollarni O'zbekistonga investitsiya qilgan. Portfelda yarmidan ko'p. Bizdan 2 yil oldin kirgan. Pandemiya paytida 22 da biz boshlagan bo'lsak, 2 yil oldin ular kirgan. Va hozir yangi fondini ochib, yana O'zbekistonga 10 million dollar atagan. Ya'ni hozir mahalliy venturelarimiz o'sha aytganini 4 tadan ochdik. Sekin-sekin bularning soni ko'payadi, bozorda pul miqdori ko'payadi, chunki startup ekotizimi rivojlanishni eng zachatishni periodda 2 yillik istoriyamiz bor hozir o'zimizning mahalliy va biz hozir qonunchilikka o'zgartirishlar kiritayapmiz, muammolarimizni hal qilyapmiz. Shu orqali tahlil tajribadan kelib chiqdi. Sekin-sekin rivojlanyapti. Hozir yana bir qiziq narsa aytishim mumkin. Bu yil o'quv yilida masalan magistrs diplom yoki magistrlikdan tashqari diplom ishini startup qilsangiz to'g'ri keladigan apprentlar bor, startup qilsangiz siz shu diplomdan ozod etilasiz. Ya'ni qaysi startup qilinadigan bo'lsa, u hech qanaqa diplom yozmaydi. U ham bir o'zingiz emas, komanda bilan 3-4 kishi yig'ilib startup qilinadigan bo'lsa, u yaxshi traction'ga chiqsa, biz u juryda o'tiraman. Men bir nechta universitetlarda juryda o'tiraman. Davlat universitetlarida. Davlat va xususiy universitetlarda. Ya'ni bu qonunda yozib qo'yilgan. Sekin-sekin shu napravlenie rektoridan nimaga buna qilyapsizlar desa, bular ChatGPT yozib kelgan diplomi qiziqmas deyapti-da. Yo, juda anaqa yo'l lekin. Juda aqlli, xot oqlaymiz va duo qilamiz deydi. Prosta qog'ozlik yo'qolib ketadigan narsa bo'lmaydi-da. Startup qilsa vabshe zo'r-ku. Aslida qiyin startup qilish. Juda dunyoda eng qiyin ishlardan bittasi, chunki u yangi novatorlik, qandaydir masalan, yangi narsa o'ylab topish kerak. Lekin universitetlar asosan nima deydi, yangilikni beradigan universitetlar. Universitetlar bilan biznes alohida bizda. Bizda qarang. Mana chet el amerikan universitetlarining applied science, prikladnaya naukada, applied math, prikladnaya matematika. I bular hammasi biznesga bog'langan. Naushniy isledovaniyalar hamma sohalar aniq bo'lsin, noaniq bo'lsin. Stanford, Harvardlar, Kennedy Dalina bilan bog'langan-da. Hammasi universitetlar yaralgan. Birinchi o'sha venture institutini yaratganda East Coast'dagi, ya'ni shimoliy sohil, sharqiy sohil. Sharqiy sohil bu o'sha New York tomonida, Boston, Massachusetts bo'lsa, o'sha sohadagi eng zo'r olimlar Stanfordga kelgan. Stanford unaqa zo'r universitet bo'lmagan aslida. Stanford asosan 3-ta 4-ta qanaqadir Pentagondan olgan zayifkalar bo'lgan, o'sharlar ustida ishlagan, bu yoqdan olimlar kelib, u yerda научный центр ochib, o'sha yerda sekin-sekin alohida-alohida kompaniya ochishgan ular. O'sha olimlar yaratgan, ya'ni gap Stanfordda o'zida o'qish emas, gap Stanfordda mana bu sistemasini tarkibida bo'lishda, to'g'rimi? Uni nimasi? Ya'ni baribir muammolarni universitetlarining olimlari baribir olib qaraydigan bo'lsa, PhD'lar, magistrlar, hisob kitoblarini yaxshi qilgan odamlar sekin-sekin universitetlar muammolarini topib, reshenie bergan. Shu orqali asosan beradigan nima deydi, g'oyalarini amalga oshirib, gipotezani test qilib ko'radigan universitetlar bo'lish kerak bizda. Bizda ham xuddi shu narsa endi rivojlanyapti. Shu paytgacha bo'lgandir, masalan, 10 yil oldin qandaydir forumda, grantlarda qatnashib, men o'zim ham qatnashganman, masalan. Pul yo'q edi paytda, venture haqida gap ham yo'q edi. Lekin borardik, fond forum bo'lardi, boshqa bo'lardi, qatnashib kelardik-da, shunaqa savol. Lekin startup aloqalar bo'lardi, accelerator maktabga o'xshagan universitetda bo'lardi-da, lekin qandaydir ko'zbo'yamachilikka o'xshardi, chunki pul yo'q edi-da, investor yo'q. Grant berilardi, boshqa bo'lardi, lekin bir dollarga kirib, sizga bir yo'l-yo'riq ko'rsatib, o'zini qo'ldan kelganicha va boshqa real shu narsa dalishi davom etishini xohlab
Ha, bu endi rivojlanayotgan soha va biz o'shani ostonasida turibmiz, o'zimiz rivojlantiramiz. Men venture'dan tashqari hamkorlarimiz bor, Farooq, yana C-Space'ni egalari o'shlar orqali hammamiz yig'ilib pizza pish o'tkazamiz. O'zimizdan 300 ming, 400 ming tashlaymiz, 10-15 kishi pizzani pulini yig'adigan darajada o'sha hamma keladi, pitch qiladi. O'sha pitchdan ham izlaymiz yaxshi startaplarni, yaxshi-yaxshi ideyasi bor bolalarni ko'rib-ko'rib, ularga ham sekin-sekin traction olib qo'yamiz. Keyinchalik ertaga investitsiya berishimiz mumkin bo'lgan bolalarni o'zimizda bazasini shakllantiramiz. Keyin Angelski klubni ochdik. Endi kimdir investitsiya berish kerak? Hech kim bermaydi venture'larga. Angelski 5000 dollaring bo'lsa ham kirsang bo'ladi bizning Angelski klubga. Masalan, o'zimni cho'ntagimda men yiliga 2-3 ta startupga 5000 dollardan berib kirishga roziman. Venture kirgancha-da, chunki venture katta summa bilan baribir kiradi. Ungacha startup o'xshaydimi, o'xshamaydimi, baribir angellar orqali kelish kerak. Ya'ni baronkada sinov takoydan. Tasavvur qilinglar, talantlar yig'iladi, uni inkubatsiyalardan o'tkazib, sekin-sekin g'oyasini pishirib, MVP produkt yaratadi, bizgacha yetib keladigan produkt yaratib, kelganda undan oldin kimdan pul so'raysiz? Qarindoshingizdan so'raysiz. Dadangizdan so'raysiz. Mamlaka angellardan so'raysiz. G'oyangizni sotib oladigan klient bilan product market fitni ishlaysizda, men sen shu muammongni yechaman, shu masala bo'yicha sen sotib olarmiding men programmam shuni yasasam deb masalanda. Shu orqali yig'ilib odamlardan feedback olaverib, baribir Angelski investitsiyalar bilan kichkina summa bo'lsin, startup uchun masalan 10 ming, 15, 20 ming dollar, masalan 5 ming dollardan biz bitta startupga 25 ming dollar yig'ib berdik va bitta startupga 40 ming dollar yig'ib berdik. Bu ham sekin-sekin traction ko'tarib, produktni tapillit qilib, venture'larga kesib bo'ladi. G'oyadan amaliyotga ko'chirishga yordam berar ekansiz. Keyin venture keyin qattiqroq summada berib, aytganimdek, biz 250 ming kam bo'lsa yig'ilib beramizda. Regionda venture ko'p. Region O'zbekiston deb qaramaymiz, to'ppa-to'g'ri. O'zbekiston deb qaramaymiz. Markaziy Osiyo. Markaziy Osiyoda biz bor, Qozog'iston. Bu yerda Qozog'istonda ham venture'larni kiritgan investitsiyalar katta, va angel investorlar juda katta. Angel investorlar bor, Timur Turlovga o'xshagan, Freedom egasi yoki Murat Abdurahmanov bizni venture fonddan 2 barobar ko'p tikkan. 5 barobar ko'p tikkan ekan masalan. Shunaqa angellar bor va ular qiziq talantlarni qidiradi. Venture'ning istoriyada eng muhim narsa bu talantlar. Demak, biz talantlarni qidiramiz. Shu talantlarni ko'ramiz, ko'z yongan qandaydir muammoni yechib, sekin-sekin rezultatni ko'rsatayotgan bo'lsa, borib pul beramiz. Davay. Talant yangi g'oyasi bor, nima deydi? O'sha g'oyani startupga aylantira oladigan, soqqob kira oladigan proyektlarda, endi shunaqa tushunamiz, proyektlarni ko'rasiz-da, baribir. Endi talantlar venture'ni shu ishlashi bir so'm tikib, nechidir marta oshirib chiqib ketish yoki o'sha kompaniyani IPO M&A'ga tayyorlash. Bizning holatimizda bizni o'zi venture'larda Amerikada 20 ta startupga pul berishdi, bitta venture tasavvur qilinglar, 20 ta startup 19 tasi bankrot bo'ldi. Bitta unicorn tutsa butun fondni foyda bilan yopib ketadi. Bizning holatimizda biz unaqa unicornlarni tutish ehtimoli ham ko'p emas, chunki Stanfordda tosh shunday otsang, birorta unicorn yaratadigan founderni boshiga tushish ehtimoli katta bizni universitetlarni, bizni yoshlarni, talantlarni orasida katta demoqchiman, ehtimol katta, chunki hamma eng aqlli talantlar, dunyoning eng zo'r talantlari AQShga borib oqadi. Hamma oqib boradi o'sha yerda. Bizning holatimizda shu bizda yutqizadigan kiriladigan startaplarimizda sonidan yutadiganlarimiz soni ko'proq bo'lib, o'sha 1 so'm tiksak, bankrot bo'lsa 1 so'm yutqizamiz. Agar 1 so'm tikib 100x ni o'tkazib yuborsak, bu yomonda bu. Ya'ni 100x, mana 1 so'm tikding, 1 so'm yo'qotasan. 100x li startup tutib qolsang, 100x yutasan-da. O'tkazib yuborsang ham yutqizasan. Qolgan yillik, masalan 99 tani minus bo'lsa ham, bitta shu yopib ketaveradi. Sizda boy grafik ko'rdingku, qanaqa startuplar bilan aynan 2 yil davomida shug'ullanganligi bo'yicha. Biz endi hozir nimanda kiritib ko'rsatib qo'yamiz. Men so'ramoqchi bo'lgan narsam, значит, 2 yil davomida sizlarda ham bo'lganmi, shu muvaffaqiyatsiz pul tikilgan muvaffaqiyatsiz bo'lib chiqqan? Ha, traction yomon startaplar bor portfelimizda. 25 ta startup ichida. Boyga ichida bormi? Ha. Ko'rsatilgan grafikda ichida bormi shunaqalar? 3 million berdik, 25 ta startup va aholi yomon startuplar bor. Hali bankrot bo'lgani yo'q, chunki aytganimdek,
birinchi investitsiyadan shu paytgacha 2 yil bo'ldi. Hmm. Exitga ham hali erta, chunki 3-chi yildan exitni boshlaymiz. Ha. Endi tasavvur qilingiz, venture 10 yil davrida, 10 yilgacha davrida hayot kechiradi. Boshlang'ich investitsiya davri 4 yil, 5 yil. O'sha 10 million dollarlik fondni 4-5 yilda berib tashlaydi. Hammaga berib tashlaydi. Qanday ketayotganiga qarab qo'shimcha pul berib turishi mumkin esa. Bu follow-on investitsiya, yutayotganlarga qo'shimcha investitsiya beradi. Yutqazayotganlardan chiqib ketadi, exit qiladi. Qolgan 6 yilda faqat chiqish bilan shug'ullanadi. Va u yerda o'sha komanda ham o'zini performansiga qarab pul men exitga tayyorlayotgan startaplar bor, lekin hozirgi holatimizda biz 2 yil bo'ldi. Rezultat ko'rsatish uchun 3-chi yilga yaqin chiqmoqchiman. Bu birinchi keysimda hozir tayyorlayapman. Lekin hozircha bankrot bo'lganimiz yo'q. Chunki bankrotlikka ham oxirgacha harakat qilasan baribir. O'sha 1 so'm tikding, 1 so'ming. Ya'ni bu savol hali erta berildi juda. Normal bu venture sohasida failer bo'lish bu normal narsa. Ya'ni bu inobatga olinadi doim. Ilyas Tribulayevni Stanfordda professor degan bor. Venturedagi asosiy muvaffaqiyat bu failerga tolerantlik. Amerikaga borsangiz, masalan, New Yorkga kirishingiz mumkin, zo'r muzey bor. Museum of Failure deyiladi. Zo'r g'oyalar, zo'r masalan, muvaffaqiyatsizlikka uchraganlarning muzeyi. Ularning prototipi bor, ular haqida katta stendlar bor. Ya'ni innovatsiya shu orqali yaraladi. Innovatsiyani masalan, AQShda bo'lsin, boshqa joyda bo'lsin, kecha Koreya prezidenti kelgandi. Abdulla Ingmanovich bilan birga gaplashib turib, qarayapti bosh vazirimizga. Bu sohaga ko'p pul berish kerak, deyapti. Bu sohada nima bo'lish kerak? Biz hukumat tomonidan milliardlab yoqamiz, dedi. Keyin sohani yaxshi tushunar ekanda. Koreya prezidenti haqiqatdan zo'r tushunar ekan. Aytayapti, JP Morganda o'zi Tesla bilan ana Edisonga qancha pul berardi, dedi. Qancha g'oyalarga pul berardi. Hammasi ham patentlangan, boshqa innovatsiya shu pul berish orqali yaraladi. Endi pul bo'lmasa, innovatsiya bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun hozir bizda pul bor, talantlar kam. Investitsiyani yarmini ham hali yoqqanimiz yo'q fondimizni. Lekin talantlarni qidiryapmiz. O'sha talantlarni qidiryapmiz. Oralaringda bo'lsa shunaqa talantlar go. Yo'q, kelgan ka kras endi startupga o'taylikda. Startup qanday yaraladi? Qanday o'sha angelsga chiqib boradi? Angelsdan keyin qanday nariyoqqa venture fonddan olinadi? Shuni ham og'zingga tushuntirib keting baribir. Men o'zimga qiziq to'g'risi mana shu. Ha, bo'l. Tasavvur qiling, ko'p balay talantlar, chumoliday talantlar yuribdi. Talantlarni hammasi bir-biri bilan uylanishi kerak. Ya'ni asoschilar komanda tuzishi kerak. Komanda tuzadida sekin-sekin produktning ustida ishlaydi. Oldin ideya bo'ladi. Ideyani ishlab, sekin-sekin u komanda product market fit qidiradi, MVP'ni yaxshilab shakllantirib, klientlar izlashga boradi. O'sha paytda unga g'oyasini amalga oshirish uchun boshlang'ich mablag' kerak. Bu mablag'ni qayerdan oladi? U angillardan olish mumkin, qarindosh urug'idan olish mumkin yoki do'stlardan oladi. Sekin-sekin yana rivojlantirib, venture'ga tayyorlashga boradi. O'sha holatda o'zi ham bootstrap qilsa bo'ladi. Bootstrap degani o'zining mablag'lari evaziga. Eng zo'r investitsiya startupda bu revenue, ya'ni pul topa olish, o'zini daromad topa olish. Lekin kapitalizatsiya juda ko'p narsa hal qilish uchun ham venture kerak-da. Keyin sekin-sekin ideyasini kapitalizatsiya keyin kelamiz, qarang. Hozir ideyasini yaxshilab dapilit qilib, klientlarga sotishni boshlaydi. U sotishni boshlab MVP deylar, minimal viable productini yaratib, uni klientlarga sotishni boshlaydi. O'sha sotish fazasida bozorda sotuvchilarni o'rganib, o'zini produktini bozorga fit qiladi, product market fit qiladi. O'shadan uni sotib olyapti odamlar. Sekin-sekin ko'pchilik sotib olyapti. O'sha paytda birdan scale qilish kerak. Scale degani masshtabirift qilish kerak produktini. O'sha paytda venture'lar ham katta summalar kerak. Produktini konsepsiyasi ishlayapti, gipoteza ishlayapti, odamlar pul to'lashga tayyor. O'sha paytda B2B bo'lsin, B2C bo'lsin, yana ko'proq investitsiya bilan produktini murakkablashtirib, ideallashtirib va marketing timini yollab sotadi. O'sha paytlarda venture'larni katta investitsiyalar kerak bo'ladi. Shu orqali sekin-sekin kompaniyani bahosi oshadi, venture'lar ham kiradi, bir so'mini venture hech qachon bu soha rivojlansin deb pul bermaydi. Bu yerda venture bir so'm tikib, necha so'm sohani rivojlantiradi. Biz bo'lsak ham o'sha
kiritgan investitsiyamizni qaytarishni o'ylaymiz. Chunki fond yopiladi deb aytdim-ku, baribir qanchadir yopilishiga o'shanga tayyorlaymiz. Bu yerda qanaqadir ideologiya emas, bu yerda chista biznes. Ha, aldiga ketadi. Bu normal holat. Va sekin-sekin kompaniya oshirgan sari kattaroq investitsiyalarni tortadi, IPO-ga tayyorlanadi, M&A deydi, merge acquisition, boshqa kompaniya yeb qo'yadi uni. Sotib olib qo'yadi pulni. Masalan, ko'p bo'ladi, Alphabet ko'p sotib oladi-yu. Masalan, TBC-ni O'zbekistonga olib kelgan TBC 60% uchiditel TBC-ni o'sha Gruziyadagi ofis. 20% uchiditel IFC World Bank'ning dochkasi. Yana bitta asosiy investor EBRD Yevropa Bank Razvitiya. Mana shu 40% uchiditelar bularni kiryapti. Kiryapti bozorga, bozorda shu sohani rivojlantiraman. Qanchadir vaqtim ketadi, shuncha mablag'im ketadi. Customer acquisition costlarim katta deydi. Bitta igrokni qaraydi. Borib payment sotib oladi. Yo bo'lmasa uzum o'rganadi. Shuncha customer acquisition 15 million user borda, klikni. Klikni sotib olish mumkin masalan. Shuna qilib katta igroklar kichkinalarni yeb ketish mumkin. Ya'ni unicorn bo'lishgacha borish ham qiyin, chunki unicorn davriga yetganda, sun yaqinda degan. Ya'ni unicorn 1 milliard bo'lsa, sun yaqinda bo'lishi mumkin bo'lgan 100 million dollardan oshadigan kompaniyalarda odatda katta igroklar yeb qo'yadi. O'sha holatgacha unicorn bo'lishgacha ham katta kompaniyalar zo'r produkt bo'lsa, masalan, bizning portfelimizda produkt bor. U produkt O'zbekistondan tashqari Tojikiston, Srednya Osiyo davlatlari va MENA region, o'sha Middle East arab davlatlaridagi yerdan 8 ta davlatlarda yaxshi sotyapti. Lekin bozorda UAE da u kompaniya hozir Galamnoyni UAE ga o'tkazyapti. UAE da juda katta igrok bor. Birlashgan Arab Amirligida juda katta kompaniya, u asosan daromadini faqat shu Birlashgan Arab Amirligidan oladi. Lekin boshqa 8-9 ta bozorga kirmagan. Uni kirish uchun mana startupga merge acquisition taklif qilib o'tiribdi bizga. Bizni startup chiqma deyapmiz, chiqmay tur hozir. Yana qimmatroq sotsak bo'ladi, yana agressiv bosishimiz kerak, yana qimmatroq sotsak bo'ladi. Ya'ni katta igroklar kichkinalarni sotib olishi mumkin. Masalan, Apple yaratganda ham bitta mishkani olib kelganda Stiv Jobsga, mishkani davay darvozaga qilib kel, knopkani bitta qoldirsang ham bo'ladi. Ekranda shunaqa yaxshi ishlaydigan, smoothly ishlaydigan qilsang, men buni sotib olaman deydi. Va katta kompaniyalar uchun ham shunaqa produktlar yaratish mumkin. Zo'r ideyalar baribir. Unicorn bo'lgancha ham aytmoqchiman, kimdir yeb qo'ymasa, yana o'sib kelaveradi, IPO'ga tayyorlanadi. IPO endi katta bir bozorga chiqqandan keyin uni otsenkasi boshidagi kirgan investorlar juda katta summa qaytarib oladi. Masalan, misol qilaman. SoftBank bor, Yaponiyaning eng katta investorlaridan bittasi. Alibaba'ga kirgan, 30 million dollar bilan kirgan. 2000-yilning boshlarida kirgan, Jack Ma'ga bergan. 30 million dollar bilan bir 30% ga yaqin kompaniyaning ulushini egasi bo'lganda, IPO'da qarang, 14 yildan keyin IPO bo'lyapti. Bu juda legendarni uzoq yashaydigan SoftBank'da, yana limitni hisobga olmaganda 10 yilda yopiladiganmiz, u bergan. O'sha Xitoy bozoriga ko'p investitsiya kiritib urgan. Alisher Usmonov ham kirgan bunga. 500% ishlagan. Hozir aytaman, Alibaba'ga kirgan o'sha 30 million dollar investitsiyasi unga 60 milliardga qaytadi. 2014-yil IPO bo'lgan. Tasavvur qilyapsiz? 14 yilda. 60 milliardni 30 millionga bo'lsak, 3-0. 20 barobar. 200 barobarmi? Alisher Usmonov kesichi. Alisher Usmonov qancha bilan kirgan? Alisher Usmonov haqiqatdan eng katta, agar o'zbek deydigan bo'lsak, uni eng ko'p mail-rularga, Telegram'larga, VKontakte'ga, Alibaba'ga ham boshlang'ich investitsiyalarni bergan. Juda katta. U 500 barobardan adashmasam, ko'pini IPO'da chiqarib olgan masalan. Kirgan pulini 500 barobar ko'proq. Venture'ni investorlarni pul berishi katta boy odamlar, katta-katta boy pensionni fondlar bo'lsin, katta-katta oilaviy ofislar deyiladi, family offices deyiladi. Ular o'zlarini mablag'larini taqsimlaydi-da. U venture alternative investment, ya'ni stokka tikiladigan investitsiyalar bor, real estate, mol-mulkka tikiladigan investitsiyalar bor, yo turli xil investitsiyalardan masalan bir qismini venture-ga ham tikib qo'yishadi. O'sha tikib qo'ygan investitsiyani hamma venture-ga tikmaydi-da. Boy odamlarda 10% ni tashkil qilishi mumkin masalan venture-ni. Shunaqa qilib
venture bozorida alternative investment bo'yicha pul yig'iladi. Hozirgi venture fond masalan deyilyapti. Aloqa ventures, aloqa bank bilan uzviy bog'liq. Aloqa bank davlatniki, to'g'rimi? Shunday. И венчур фонд қайсыдыр маңызды частный болмай қалыпты, тоғрым? Бізде частный венчур фондлар бар ма? Ускардан? Зор гап. О, яхшы. Ускар частный ка? Алоқа венчурс эгасы Алоқа банк. Алоқа банкны учредителлары давлат. Давлат. Катта пайызы ФРРУ, Узбектелеком. Энди Алоқа венчурс МЧЖ алоқада. Уни 100% учредител Алоқа банк. Квази келаткан фойда давлатга қалыпты. Квази давлатники, топ-батори. А Узвиси, биам, Узвиси венчурный фонд, 1 миллион долларный венчурный фонд, биам давлатники, дав активца турбты. Я не бит, Ускарт бу частный. Частный корпоративный венчурный фонд. Куб бу мази шикиди мнага буганаге, частный буганаге. Ана, яшай. Жива, яхан да был. Я оз, я 22-й лошадь. Я, ан, не мазы мокши ма, ан, маги айттам. Частный кам, топ-батори. Yaxshi aytyapsiz. Simurg Venture 600 ming dollargina 4 ta investitor kelsa, bu как venture studiya, u gina частный. Hozir nimaga bu narsani aytganimni tushuntiraman. Siz boya aytgan gapingiz, ya'ni venture ideologiya bilan emas, biznes bilan shug'ullanadi dedingiz. Bu to'g'ri bozor qonuni shunaqa bo'lish kerak, lekin davlat ba'zida o'zining ideologiyasini tiqadi agar loyiha to'g'ridan-to'g'ri bog'liq bo'lsa, ya'ni ba'zida qanaqadir, ya'ni bu yerda aytmoqchi bo'lganim Balki unaqa emasdir, no, orada в теории qanaqadir chegaralar bari paydo bo'lishi mumkin, qanaqadir potensial ko'tariladigan startapga pul tikish masalasida, ya'ni davlatniki bo'lsa agar eng yirik venture. To'ppa to'g'ri. Shu nuqtadan nazar aytaman. Bu yerda komandani interesi bor. Biz ishga borganda biz davlatning ishchisi sifatida bormaymiz. Bizning interesimiz bor, bizning sotish uchun harakatimiz bor. Protsent nuqtai nazaridan, ya'ni sizlar maosh olmaysizlar. Interesimiz bor. Bir ishga borganda biz o'sha startapni sotganimizda qancha daromad qilib, o'zimizga ham komanda olishimiz mumkin bo'lgan summa uchun harakatlanamiz. Venture'larda, asosan venture'larda hamma boy odamlarni va investorlarni limited partnerlarni pulini ishlatadi va o'sha kiritgan investitsiyani sotgandan 20 ga 80 deganimdek, o'sha 20% ni o'ziga olishim bizda o'sha narsani foizi kamroq, chunki biz partner sifatida chiqmaganmiz. Biz o'zimiz, ya'ni venture bozorini o'zimiz o'rganib, banker xodimlar biladigan, tushunadigan hammadan so'rab, sekin-sekin yaratganmiz. Va bankka venture ochish ham to'g'ri emas. Na, shuni aytaman. Chunki risk masalasida juda nimada, nima deydi, juda ehtiyotkor bo'ladi. Davlat tim bo'li bankda bitta-ikkita proyektingiz 10 yil ichida agar o'xshamay qolsa, men tolerantlik yo'q desam, yo'q bu sohani biz chustitilnis bor-da. Venture fond ham sotsa bo'ladimi-yo'mi? Fond sotsa bo'ladi. Yo, masalan, birinchi qadam sifatida 25 ta proyekt yaptilar-da. 3 million dollar. 3 million dollarlik proyektni moliyalashtirganda, ming davlatniki bo'lsa ham, birinchi qadamni tashlash uchun qo'llab-quvvatlash mumkin. Qo'llab-quvvatlasa bo'ladi. Masalan, fondniki ertaroq keyin sotish mumkin-ku, baribir. Albatta. Ustalashtirib olish. Biz sotib, pul uzum takoy sotibsa. Nima qildi? Biz bu yerda ikkita manfaat yotibdi. Birinchi manfaat biz O'zbekistonda startap bozorini rivojlantirish manfaati. O'zimizni fintech sohasiga takoy stalchok berib olishdi, to'g'rimi? Raisimiz bu sohada davay o'zgartiraylik deydi ko'proq. O'zgartiraylik, bolalarga yordam beraylik, talantlarni topaylik deydi. Bu u kishini bizni qandaydir ma'noda vatanparvarligimiz deydi. Vatanparvarlik deganda pulni berib yuborish emas. Bari pulni biz baribir qaytishini hisob qilib, integrativ bilan ishlatishimiz. Shaxsga bog'liq bo'lib qolyapti bu yerda. Shaxs deb ham bo'lmaydi. Siz har bir kompaniyada kichkina doli bilan kirasiz. Masalan, bank nuqta, ikkinchi masala bu bankning nuqtai nazaridan bank ekotizimiga kerak bo'ladigan startaplarni ovlab bankga integratsiya qilib bog'lash. Ya'ni ovlash. Bank o'zi tasavvur qiling, bitta produktni yaratish uchun komanda yig'di. Agile team bilan boshqa qilib eng zo'r specialistlarni olib kelib, o'zi produkt yaratsa, ko'pincha holatlarda u produkt unaqa darajada zo'r effektiv bo'lmaydi. Startaplar tez ishlaydi. To'g'ri. Da. Oldin startap bozorda startaplar yaratiladi, korporativ bankga o'xshagan katta-katta telekomga o'xshagan kompaniyalarda ichkarida bir narsani o'zgartirish juda qiyin. Filda, filga o'xshab sekin yuradi. Byurokratiya. Aloqa bankni qilgan to'g'rishi partnyor bo'lib qilgani bo'lishi, to'g'rimi? Biz o'sha startaplarga kichkina doli olamiz.
kichkina doli olamiz. O'sha startupga doli berib, sekin partnerlikka reshenya qilib, o'zimizni aytganimdek, masalan, startuplarni biz Zumrad ilovamiz bor, 2 million foydalanuvchi bor. Aloqa biznes, korporativ mijoz. Ularga ham, Zumradga ham bog'lash kerak bo'lgani startup bog'laymiz. Korporativni klientlarimizga ham keyin hozir integratsiyalar ketyapti. 25 tani ham hammasi tushmaydi, lekin tushadiganlarni integratsiya qilib, sekin-sekin bog'layapmizda. Sekin-sekin qiymat yaratyapmiz ular uchun ham, o'zimiz uchun ham. Bu narsa aytganimdek, katta kompaniyalar o'zlari produkt qilishi juda qimmatga tushib ketadi va ko'p holatlarda o'xshamasligi mumkin. Startupda top founder borda, u o'zini doliyasi bor, o'zini ishonchi bilan, o'zini interesi bor. Venture'da kichkina summa bilan kiriladi. Sberbank o'xshagan kompaniyalar pod zakaz beradi. Sberbank masalan, bitta muammosi bor, o'shani yechish uchun zakaz beradi. Shunaqa kompaniyalar bor. Aventiki yo'q. Startup qilish shu masalani yechadigan, keyin timni formirovatsiya qilib berishadi, ular qidirishadi, MVP'ni dapilit, POC deyiladi. Pilot qilib ko'rishadi, pilot qilib ko'rishadi, pilot yaxshi o'tgandan keyin u kompaniyaning xodimlari bilan hammasini sotib oladi. 100% egasi bo'ladi hamma startup. Bizning holatimiz unaqa emas. Biz kichkina doli bilan kiramiz. Bir o'q bilan startup ekotizimini ham rivojlantiramiz. Ikkinchi o'q bilan bankimizga kerak bo'ladigan produktlarni ham yig'ib olamiz. Kerakli vaqt. Startup bozori ham o'sadi. Agar qanchadir talant bor, misol uchun, допустим, 200,000-250,000 dollar ko'p hozir. O'zbekistonda venture fondlar qarasak, mana qolganlarida Simurta ham juda ham kamdi portfeli hali. O'zi 600,000-700,000 bo'lgan. UzVC'niki 800,000 mi deb turibdi. 3 million dollar beryapti 2 yilda. Katta narsada 25 ta proyekt. Bozorda venture fondlarni, mahalliy venture fondlarni sanab diagrammani ko'rsatdim. Bozorda tadbirkorlar bor. Ya'ni o'zlari produktlarga bergan, masalan, Akmal Fayziyevga o'xshaganlar startuplarga investitsiya kiritib kelyapti shu paytgacha. Masalan, Lazzat ham degan inson, u ham startupga pul bergan bo'lishi mumkin, masalan, 500 ming, 400 ming, balki ko'p. Endi tadbirkorlar berib, lekin ularning soni juda kam. Ularning soni ko'tarilish uchun venture mindset, dunyo qarash, tafakkur rivojlanish kerak. Venture ni tafakkur rivojlantirib, riskga tolerant bo'lish kerak. Venture'da ko'proq pul yo'qotasiz. Oddiy. Masalan, shu nomi bilan venture katta yuqori risk degan. Katta risk. Pulingizni yutqizib qo'yishingiz ham mumkin va nechidir marta oshirishingiz ham mumkin. Anaqada zo'r qiziq gap aytdingiz-ku, venture ana butun dunyoda kriptovalyutadan keyin eng yuqori riskli anaqa bo'lib turadi deb. Undan keyin daje anaqadir ham balandi. Kazinodan ham riski baland. Buni har podkastda aytaman, har universitetga borgan darsda ham aytaman. Yana aytaman. Risk va dohodnostni chizing. O'shanda risk qancha baland bo'lsa, dohodnost ham shunga qarab. Risk kam, nima bu? Depozitga pul qo'yib qo'yish. Siz hozir bankka qo'ysangiz, pulingiz qaytadi. 100% qaytadi. Men shuncha paytdan beri SBN atchotini boshqasini o'qib, banklar pulni va depozitator pullarni qaytarib beradi. Risk yo'q bu yerda. Tiktiz depozit qaytaradi. Oltinga tiking. Yuqoriroq risk bo'lishi mumkin, oltin uzoqroq muddatda o'sadi. Volatilnost yuqori. Yo bo'lmasa, uy joyiga tiking. Uy joyda ham hozir narxlar pastga qarab ketyapti, masalan. Uy joy ham zo'r. Uy joyda gap bo'lishi mumkin. Mavsumga qarab xulosa qilish kerak. Depozitdan ham zo'rda, keyin risk oshaveryapti, daromad ham shunga qarab oshaveryapti. Endi kvartirani qo'yib qo'yganingiz bilan baribir uyni narxi oshib turaveradi. Uy stabilni. Endi risklar ko'payaveradi. Birorta Amazon yo bo'lmasa Apple stokini sotib olishingiz ham bozorda konjunkturani, Forex'dagi valyutalarni ham tikib qo'yishingiz ham yuqori risk ketaveradi. Risk ketyapti. Kriptovalyuta. Hali bitta oldin venture turibdi-da. Venture'ga 1 so'm tiksangiz nechidir marta 300-400 barobar ham ishlab olish mumkin. 5 barobar, 10 barobar ham ishlab olish mumkin. Haligi undan oldingi depozitlardan ko'proq pul ishlab olish ehtimoli ham bor va pulingizni yo'qotish ham bor. Shuning uchun yuqori risk deyiladi. Bundan keyin kriptovalyuta turibdi, bundan keyin kazino turibdi. Biz tikadigan proyektlarimizga xuddi qimorga tikkanday ishonib bet qilamiz. Endi qimorga emas. Hozir 25 ta investitsiya tikkan bo'lsak, tavakkal. Qimor emas, endi ulushdor bo'lib kiriladi-da. 25 ta investitsiya kiritgan bo'lsak, 3 mingga yaqin startupni ko'rganmiz.
100 tadan bittasini tanlab olasiz. O'shanga bo'ldi, shunga tikamiz deymiz, tikamiz. Nima bo'lsa bo'ldi. Nima bo'lsa bo'ldi, bu yog'i himmatimiz keng, komandaga ishonamiz. Katta qism komandaga ishonasiz. Ha, startaplarni qidirish bilan shug'ullanishadi deyapsiz. U qanaqa ko'rinishda qidirishadi? Sizlarga murojaatlar chiqsam, pochtaga takoy, mavruga yozsam, qanaqa qidirlar? Yoki hakatonlar orqali topiladimi? Ha. Uni birinchi yo'li o'zimizni veb-saytimizda zayavka yuboriladi, pitchdek yuborilib, o'sha ko'rib chiqamiz. Eng tip oddiy. Eng, keyin ko'rib chiqib, startap qiziq bo'lsa, sirasi chiqamizda, u bilan gaplashamiz va sekin-sekin investitsiyaga tayyorlanamiz. Eng optimal yo'li har startaplar yig'iladigan tusovkalarga demo deydi. Ular prezentatsiya qiladigan hakaton haqida gapiyapti. Hakaton, pitch sessiyalar deyiladi. Startaplarning egalari pitch qiladi investorlar oldida. O'shanaqa tadbirlar ko'p. Qozog'istonda 3-4 marta bo'ladi masalan. O'zbekistondachi? Bizda aytayapman-ku, pitch o'zimiz yig'amiz va turli tadbirlar o'zimiz ham o'tkazish kerak qilamiz. Plug and play ga o'xshagan chet elning eng zo'r katta akseleratorlarini ham IT Park bilan qayerga e'lon qilasizlar? IT Park bilan biz olib kelganmiz. Qayerda chiqarasizlar, shunaqa qilamiz deb. Saytdan yangiliklarda chiqaramiz. Venturelar o'zini ko'p reklama qilmaydi odatda. Mana biz shuncha investitsiya beramiz, bir telefonimizni o'chirib qo'yganmiz, chunki Qashqadaryodan ham men 4 ta qo'yim bor, bunaqa narsa ideyam bor deb telefon qilish mumkin. Ya'ni tushunadigan odam o'zi qidirib topa oladi deb degan nuqtai nazardan, to'g'rimi? Venture radar deyiladi. Scoutlarimiz bor. O'zimiz ham scoutmiz. O'sha loyihalarni qidirib yuramiz. Doimiy qidirib yuramiz talantlarni. Loyiha qiziq bo'lmasa, chiqmasligimiz ham mumkin, lekin bu holatda asosan ularni yig'ish через akseleratsion programmalarni o'tkazamiz. Yilda 2 marta plug and play o'tkazgan, aloqa teklab o'tkazgan yoki Qozog'istonda bo'ladigan akseleratsionda o'tiramiz deb ular bizga pitch qiladigan paytlarda o'tiramiz. Ko'p holatlarda через networking keladi. 40% networkingdan keladi. O'zbekistonda o'zi любой ish menimcha katta qismi networking orqali bizga kerak. Va masalan oxirgi marta qayerga chiqdim? Qatarga chiqdim. Qatarda Web Summit bo'ldi. 1012 ta startupni pitch deckni olib keldim. 100 tasi bilan ko'p bilan gaplashdim. 100 tasi bilan gaplashdim. Masalan, Qozog'istonda Digital Bridge degan har yili bo'ladigan tadbirda bizni ISTV-ga o'xshaydi. 200 ga yaqin startupni ko'rib keldim masalan. Va ISTV-ga ham yaqinda boshlandi shekilli. ISTV-ga ham startuplarni ko'proq qo'shyapmiz endi. Va oxirgisi boshqa venture fondlar kirganda deal so'raymiz, qanaqalarga qiziq deallar bormi deymiz. Ularni radari bilan hamma venture Central Asia, Asia va Kavkaz, Gruziya, Armeniya va Ozarbayjon, mana shu Central Asia va Mongoliya ham bor. Hammamiz yilda bir marta yig'ilamiz kamida. Hammamiz. Bir-birimizni nima bo'layotganini, qaysi startup bo'layotganini ko'rib turamiz. 500 Global degan akselerator bor. O'zbekistonda plug and play bo'lsa, Gruziyada 500 Global, uni har birta batchda nima bo'layotganini, ular ham qiziq startup mana degan, ularda ham jury sifatida qatnashamiz va qiziq startup qidiramiz. Odatda shu kiritilgan investitsiyalarni katta qismi O'zbekiston startaplari va Central Yevroasiya startaplariga kiritganmiz. Yo'q, sizda masalan kelgan sizlarga murojaat qilgan eng kulgili startupga nima bo'lmi? Sizlar vaqt yo'qdi o'rgan, no prem vaqt kulgili bo'lgan. Bu aytdingiz-ku, primarni tipa 5 ta qo'yim bor edi. Aha, gaplashishga majbursiz, chunki odam nima taklif qilishgan eng kulgilisi prem o'tirib qotganlaring. Mamuni startup qilib kelmoqchi edim. Bo'lganmi o'sha istoriya? Yaxshi savol. Viloyatlarda ahvol sal yomonroq. Toshkentga qaraganda, Toshkentda baribir startaplarga tayyorlanib kelishadi. Qanaqa pitch qilishni viloyatlarda startup bo'yicha har xil takliflarni eshitganmiz. Shuncha qo'yib borish bir yil bo'lgan voqea. Endi masalan-da shunaqa jinini shuncha yig'aman, unaqa qilaman, bunaqa qilmoqchiman. Yaxshi idea bo'lishi mumkin-da. Siz uni bilan gaplashasiz. Yo'q, biz boshida texnologik bo'lish kerak, MVP minimalni MVP'siz bo'lsa, sotuv bo'lsa undan ham zo'r bo'lardi. Boshlang'ich sotuvlaringiz bormi deb so'raymiz. Keyin prezentatsiyamiz, venture so'raydigan pitch deck bor, o'sha pitch deckga prezentatsiyadagi so'raladigan punktlarni o'zini tashlab beramiz. Shuni to'ldiring deymiz, u shu bilan yopib ketadi.
Endi qo'y anaqa da, endi bitta texnologiya juda ham anaqa da, startupda muhim jihatda texnologiya bo'lish kerak. Yo'q, texnologiya bo'lish kerak, lekin bozorda biz faqat IT ni o'ylayapmiz-da. Lekin bozorda qiziq startuplar bo'lishi mumkin, muammoni yechadigan. Ularga ham yordam berish kerakmi? Tasavvur qiling. Dunyoda eng zo'r bu Silicon Valley bo'lsa, San Francisco, Palo Alto bo'ladigan bo'lsa, u yerda eng zo'r ideyalar, eng zo'r global masalalar yig'iladi. Y Combinator'dan o'tadi, akseleratsiyadan, venture'larda hammasi Sand Hill Road degan ko'cha bor. U yerda joylashgan eng katta yangiliklar shu yerda bo'ladi. Men Twitter'da ularni kuzataman-da. Lekin muammolarni yechadigan Tel-Aviv, Tech Habib deydi, Tel-Aviv, Isroilda emi pul katta. Dunyoda 100 ta 1000 ta unicornni 100 tasi Isroilda yaratiladi. Pul ko'plik ularga startup ko'pligidanmi nimada? Lekin qarang, hozir gap topib kelyapman. Tel-Avivda dash ularni Vayenni tomonidagi fondlar orqali ham pul berishadi. Atrofidagi mamlakatlar bilan urushib qoldi. Falastin ezyapti, boshqa qilyapti, muammolar yetarli bir yonda. Lekin o'zlari suvdan qisilib qoldi. Kapilni arashgan tomchilab sug'orish bo'yicha yaratilyapti-da, o'sha yerda yaratilganda. O'zbekistonda ham suv muammosi bor. O'zbekistonda hozir adashmasam 46 milliard kub suv bo'lishi mumkin. Muammo bizda o'sha generate qilish va katta qismi qo'shnilarimizga bog'liq. Qo'shnilar tog' hududlaridan oqib keladi. Qolgan bu yerda Afg'oniston Qo'shtepani quryapti, suv hajmi tushib ketyapti. Ertaga global isish boshlanyapti va suv hajmimiz o'sha 46 milliarddan pastga qarab ketyapti. 20 o'sha paytda masalani yechadigan g'oyalar kerak bo'ladi. O'sha paytda mana kapilni arashishga o'xshagan yechimlar, odamlar ijodkorlik bilan shug'ullanmasa bo'lmaydigan holat, hayot mamot masalasi paytida ijodkorlik bilan qandaydir g'oya chiqish kerak. Bu yerda gap faqat IT haqida ketmasligi kerak. Gap faqat IT haqida ketmaydi, chunki bizning ekspertizamiz, lekin ularni odamlarning hayotini yaxshilaydigan qanaqadir ideyalar chiqish kerak. Suv, svet, gaz muammolar bo'lishi mumkin. Solarli panellar qo'yib, kecha tarvuz olyapman. Oldimizda tarvuz sotadigan solarli panel, kichkina panel ham qo'yib o'sha tarvuzlar yoritayapti-da, bu yoqdan zaryadka qilyapti-da. Masalan, bu ijodkorlik-da bu ham. To'g'ri. Masalan-da, o'sha narsa. Yetarli muammolar bor. Maqsadim o'sha sekin hozir venture o'zim sohamni, maqsadim o'sha muammolarni topib hayotimizni yengillashtiradigan masalalarni ham ko'rish. Anaqa bordi. Bu kengaysa juda zo'r narsa-da. Zo'r startup, startup desa bo'laman, bilmayman. Uy boruz degan anaqani ko'rdim men. Uy bor emas. Uy sot. Qarach, usta izlasangiz bo'lar ekanda. Usta bor. Usta bormi? Usta bor. Yomon zo'r ekanda. Men yaqinda anaqa kvartira almashtirgan paytda men kirmoshni o'rnatmoqchi edim. Endi sanchaqnik qanday bir xil telefonga 300 ming dollar, 500 ming dollar oddiy narsa o'rnatishga deb. Keyin yozdim, shunaqa mana shu hududga yozib ketdim. 5 minutda telefon qilib call center'i. Shu narsa shunaqa kerakmi, nima kerak, anaqa konkretni so'rab olyapti. Adres shu to'g'rimi? Ha. 5 minutdan keyin usta telefon qilyapman, sizdan 2 kilometrdan narida turibman. Qachon borsam bo'ladi? Kelishimdan keldi, bitirdi, ketdi. Vaqti zo'r ekan-da. Zo'r startup masalan, usta izlab yurmaysiz. Juda ko'p kerak bo'lib qoladi. Eshik buzilib qoladi, qulfi buzilib qoladi, misol uchun kira olmay qoladi. Tipa taksi chaqirgan edi, prilojeniyaga kirib chaqirib olasan-da. Qandaydir muammoni hal qiladi. Odamning hayotiga. Odam nima deydi? Valakeda deydi-ku, takoy bosh og'riq uzoq muddatli bosh og'riqni qisqartirib beradi, bosh og'riqsiz qilib beradi. Tipa ko'chaga chiqib taksi to'xtab turmaysan-da, narxini kelishib narsa qilib, uyingda o'tirib, konditsionerda taksi chaqirasan. Nima qilasan? Bu ham shunga o'xshagan holat. Shunaqa-yu, eng zo'r bizneslar odamlarning hayotini yaxshilaydigan qaratilgan bizneslar bo'ladi. Sodalashtiradiganda, yengillashtiradigan. Men orzuyim ham, niyatim ham shularga yordam berib, qanaqadir o'zimizdagi muammolarni ham venture'lar bo'lmasa, mana Angels klubimiz bo'lsin, boshqa doiralar orqali yechsak yaxshi-da. Haligi Mad Max'da suv izlab ketadi-ku, bunaqa jannat joy bor deb. Oxirida yo'q, bunaqa joy yo'q, orqaga qaytamiz deydi. Men ham biror O'zbekistondan ketib, biror joyga borgim kelmaydi masalan. O'zimizda yetarli muammolar bor, ularni ijodkorona yechish mumkin. Va aytganimdek, har qanday muammoni yechish mumkin. Hech bo'lmasa masalan, qishloq joylarda oldida sharillab suv oqayotgan bo'lsa, suvdan ham qandaydir parrak bilan yetishtiradigan anaqa elektr yashaydigan yasab qo'yish mumkin. Uni ham
qanday ma'noda monetizatsiya qilish mumkin? G'ilonda bor mana shu. Suvni tepadan olib keladimi? Tepada anaqa aylanadi, charxpalak aylanadi, elektr chiqaradi. Butun qishloqda elektr ta'minlanadi. YouTube'da reelsim bor, qarab yuraman. Ana pokistonliklar, hindistonliklarda har xil qilinayotgan shunaqa yechimlari bor-da. Mazza qilaman-da, juda mazza qilaman. Oh, deyman. Qattan o'sha qishloq joylarda qanaqadir Amazonkalarda muammolar yechishadi. Bizda ko'pchilik yechimlar bilasizmi qanaqa bo'ladi? Internetdagi Lamborghini yasadi, Jiguli qo'ldan yasadi. Mashin qildi. Bu ham yaxshi. Bu ham yaxshi. Robot yasasin, boshqa yasasin. Maktablarda bolalar yasasa ham ertaga ular murakkabroq narsa yasashi mumkin. Nimadir. Bu ham yaxshi narsa. To'g'ri. Siz bizda venturelarda ehtimollik nazariyasi bilan ko'p narsani aytganimdek 3000 ga yaqin ko'rsak oradan tanlab ishonganimizga beramiz. Lekin sohamiz, ekspertizamiz to'g'ri kelmasligi mumkin, lekin bu sohada yana ko'proq pul kerak. Har xil soha, biotexnologiya bo'yicha ham kerak, agrar sektorga ham. Venturlar mana bunaqa har sohada mana bunaqa kengayib borish kerak ekanda, sizlarga o'xshab, masalan, sizlar IT bilan nimani olgan bo'lsanglar, siz masalan 3000 deyapsiz-ku, значит, вот запрос борда, и kattada запрос просто sizlarni yo'nalishlaringiz to'g'ri kelmaganligi uchun sizlarni o'rgatishlaringiz kerak, o'rgatish kerak bo'ladi. И да, вот aloqa bank zo'r bu narsani qilgani i tushunarli nima uchun aynan bu yo'nalishlar tanlangani. Demak, tam boshda agar yana bank boshlash kerak bo'layotgan bo'lsa bu narsani menimcha boshqa qaysidir bank ham qilib ko'rishi mumkin. Sanoat qurilish bank misol uchun-da. Yo'q, yo'q, davlatniki. Yo'q, mayli, davlatniki bo'lgan taqdirda ham raz talchoq kerak bo'lsa demoqchiman-da. Aloqa bank, okey, IT bilan nimaga e'tibor berar ekan sudan? Bo'layapti bu narsalar. Ha, sizdan boshqalar ham yildan yilga yaxshilash boradi. Bu narsalar bo'layapti. Bu narsani biz menimcha sizlar nima qilib bergan bo'lsangiz kerak-da. O, mana qilsa bo'lar ekan-ku, deb. Men yaqinda masalan niyatim bor, exit ko'rsatmasam, exit ko'rsatishimni o'zi ham boshqalar uchun signal bo'ladi-da. Success case deyiladi. O'sha success muvaffaqiyatli case ni ko'rsatganingizdan keyin odamlar sekin-sekin qo'shilish boshlaydi. Masalan, Gruziyada Axel degan venture uzr angellarning klubi bor. Georgiy masalan. $10,000 bitta startup Amerikaga borishga yetmay qolgan. $10,000 man senga degan u kompaniyaga $10,000 yig'ib berishgan. Angellar ikkita 5000dan yig'ganmi? To'rttasi 2,5dan yig'ganmi yoki 5tasi 2000dan yig'ganmi? Yig'ib berishgan $10,000 masalan-da Angelski klub. O'sha bilan borib Amerikada ishlar yurishib ketgan. Amerikada oson nisbatan Amerikada pul ko'p. Biz bilan 1 oy 2 oy didida olish mumkin bo'lgan pulni dalinada shuna chek qo'yib berasan, bitta kofe. Barda o'tirib, bitta kofe man senga deydi. Senga chunki Amerikada talant muhim. Bizda cash is king da, ularda talant ko'ziga qarab talant keshona. Talantlar ko'z yongan, u chunki startup qiladigan odamlar juda kam. Unaqa talantlar ya oson demoqchi, o'sha bizda berayotgan pulni hajmi talantingiz ham nima qilib qo'rish mumkin o'sha 10,000 qiziq tomoni, o'sha 10,000 kiritilgan investitsiya $1,000,000 bo'lib qaytib kelgan 2 yilda masalan, 1.5 yilda masalan, 1,000,000 10,000 hop bankka qo'ying, hop boshqa joyga qo'ying-da. Nima bilan shug'ullanib yuribmiz biz, ha? Dabursin, biz ham pul topsak masalan deylik, ortiqcha pulimizni investitsiya qilmoqchi bo'lsak angel klubga boshqaramiz, pisa-pishga chaqiraman xolasiz angel klubimizga. Akseleratorlar, plug and play akseleratorlar o'tkazganda yo 500 ga venture net tusovkalarimiz bor, digital risk o'xshagan. Ularda ko'rib yurish kerak. Bu soha boshqa faqat nima deydi? Uyalish kerak emas-da. Yashang, men bu yoqqa uyamayman. Bu yoqqa endi 3000 4000 bo'lib qolsa, bemalol mana shunaqa pichinglarga borib o'tirib, qarab, tam 2000 mingga qo'yib, bo'lsa ham qachon? Menga o'xshagan 5 ta odam bo'lsa, i boshlab yuborish mumkin. Bilmam kerak endi, baribir o'sha proyektni ko'ra olish kerak, bu o'xshaydimi, o'xshamaydimi. To'g'riroq kuyib-kuyib keyin o'rganadi-da baribir odam. O'rtacha qaysi kun Twitterda yozgandim, haqiqatan bizda hozir yoshlar ko'proq e'tibor berilyapti. Grantlar ham yoshlar tadbirkorlikni rivojlantirish uchun bor emas. 1 milliardgacha grant beradi. President Tech Award bor, $100,000gacha grant beradi, lekin ular yozib qo'ygan joyi bor. 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar deydi. Lekin butun dunyoning ekosistemadagi, venture ekosistemadagi ko'radigan bo'lsak, unicornlar 40 yoshda ham boshlagan, 35 yoshdan keyin ham boshlagan, katta qismi 30 dan keyin boshlaganda, ya'ni qaysi bir sohani ekspertizasini biladigan odam, qandaydir bir sohani sinab ko'rgan odam o'sha. Bilgan odamlar qiladi-da. Bu sohada ham shunchaki universitet talabalari qilishi ham har doim ham to'g'ri bo'lib chiqmasligi mumkin. To'g'ri. Chunki ishlamaydi-da proyekt, chunki hozirgacha ham ko'rganimiz yo'q, katta proyektlar ko'rmadik hali. Tasavvurda bo'lgan bo'ladi, ko'p narsa tajribasidan kelib chiqmagan bo'ladi. Portfeldagi ko'p founderlarimizda, masalan, 25 ta
ularning katta qismi 30 yoshdan oshgan, 50% 60% dan oshgan, 30% yoshlar emas, qandaydir bir sohani yetki egalari. Nimadir innovatsiya qilish uchun o'sha sohani yaxshi bilish kerak, bilish kerak qayerda lazeykasi bor, nima problema, tushunish kerak va bir o'shanda yaxshi yechim venture fondni investorga tortadigan produktlarda. Sohani biror tomonga o'zgartirish uchun sen hozirgacha bo'lgan sohani to'liq bilishing kerak degan gap bor-ku. Shunaqa. Unaqa case ko'p-ku. Masalan, kim bordi? Lars von Trier aytishadi masalan. Lars von Trier boshda buyuk rejissyor operatorlik ishlari bo'yicha 2 marta shu nima eng zo'r mukofoti bo'lsa 2 martalab olib chiqqan hammasini-da. To'y ana operatorlikda eng cho'qqisiga yetgan o'sha mavjud qoidalar bo'yicha zo'r operator bo'lganda, keyin kinolarni ko'rsangiz, kamerani qishaytirib, bunaqa boshqacha qilib o'zgartirib olaverganda, keyin uni Lars von Trier qildi degani uchun yangi yo'nalish bo'lib ketib qolgan, kamerani qishaytirib olish, boshqacha qilish, Lars von Trier deydi. Ammo buyuk. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan Lars von Trier ham buyuk bo'lguncha o'sha mavjud operatorlik qoidalarini o'rnatib, o'shani ishlab zo'r gap aytdingiz. Men Oscar olganlarni qanday olganini kuzataman-da, asfishiyani, dublni qanaqa olgani, masalan parazitini qanaqa olgani ko'rinsa, boylik va kambag'allik ajralishi, ranglarda o'zgarishi, bu yerda yorug' tomonda boy tomon turibdi, lekin kamerada shunchalik olingan, lekin boy oila, parazit u boy oilada yashab turib, o'sha yerdan parazitdan foydalanyapti-da, lekin asfishini boyga ko'proq tushganda kambag'alga qoraroq tushgan, kambag'alni hayoti qiyinroqligini asfishini bilan ham ko'rsatib bergan. Haligi ovqat yegisi kelib qoladi menga deydi, random qildi deydi, Rolton Ramdon. Xullas, Roltonni tayyorlaydi-da, Roltondan shlapshasini tayyorlaydi-da, unga steak qovuradi, ustiga steak qo'yib. Qarang, steakda ham kambag'allik bilan majoziy ma'noda bor-da. Pulni dahshat dedim. Mana nimaga Oscar berilganini menga tushuntirib bergandan keyin o'qib chiqdim. Kamera освещение, har bitta kinodagi hamma narsani oxirida aytadiki, otasi qamoqdan o'qishim kerak, yaxshiroq hayotga chiqishim uchun. Chunki ideologiya ham ketyapti-da, hamma tomondan ha mana bunga Oscar bersa bo'larkan deb men keyin tushundim-da, men kinematografiyani tushunmasdim. Kapitalizm bor, yovvoyi kapitalizm oqibati bor, ana boylar bilan kambag'allar chegarasi ko'payishi, hamma ana falsifika narsalar qilishi, yana bitta zo'r dialogi bor-da o'shanda, kechagi yomg'ir zo'r bo'ldi-da, mana bugun havo toza bo'ldi, havo yaxshi bo'lyapti deydi-da boy xotin-da. Shopir o'tirib aytadi, kambag'al-da, yomg'ir yog'gan, sel bo'lib ketgan shaharda uchun uyini suv bosib ketgan. Bitta yomg'ir kambag'al bilan boyga qanday ta'sir qilishini ham bitta dialogda ko'rsatib ketyapti-da. Qaysi kun Twitterda yozibdi-ku, boylar qanchadir miqdordan keyin oshgandan keyin ob-havo va muhabbat haqida gaplashishadi deydi-ku, shunaqa mavzuda. To'g'ri, boylar o'z odam boyigandan keyin yo'q, bu da ehtiyojlar oshib borganda undan o'sha narsani qidiradi-da. Men yaxshi ko'rgan ustozimiz bor, Naval Ravikant kitobi ham Twitterda ham juda kuzataman. Kitobning birinchi qismi Almanakov Naval Ravikant, birinchi qismi pul uchun Wells deb yozilgan. Investor, angel investor, o'zi ham startupini $800 million sotgan, keyinchalik angel bo'lib ketgan. O'sha ham yozadi, pulni qanday tezroq qilish mumkin, oylikka ishlasang faqat boyimaysan, kompaniyada ulushlaring bo'lsagina boyisan, shunaqa zo'r tushuntirgan hammasini. Birinchi qismi boylikni qanday qilib tezroq ko'paytirish bo'yicha yozgan. Ikkinchi qismi oxirida yozganda, boylik sen istagan narsa emas. Sen istagan narsa bu halovat, peace edi deydi, happiness deydi. Ikkinchi qismi happinessdan boshlanadi. Ya'ni boylar shuni nima deydi, qorin g'amida yurmaydi-da. Sekin-sekin shunaqa tarzda kinoda ham ko'rgan bo'lsangiz, bittasi o'sha arxitektor bo'larmidi? Uyni egasini o'zi chizgani boyda, u boshqacha yashaydi, kambag'alroq qiyinroq hayotda yashaydi. Shuning uchun sufiylikka qiziqar ekansiz? Yo'q, bu hammasi tajriba asosida. Men nimaga venture bilan muhabbat temasi aytdim sizga, bilasizmi? Bugun qaysi kuni Twitterda bitta she'r qo'ydingiz-ku, venture with love deb boshlanardi-da boshi. O'shani ko'rgandan keyin men ham tepib qoldi-da. Bunday qaranda venture with love, keyin qaram Davron aka turibdi. Davron aka uchta so'z уже yetadi-da. Venture with love, venture bilan muhabbat haqida Davron aka bilan gaplashaman dedim-da, podkast qilamiz dedim, keyin yozdim sizga. Muhabbatga o'tamizmi?
venture with love, defend with love degan, ya'ni then you can win. Nimadir risk qilganingda muhabbat bilan boshla deb ayt. Bu boshqa nima degani? Bu qalbingga ergashdi deganda. O'sha sen qaysidir sohada yetukliging, o'sha sohada sendagi qalbingda shunday bir iskra borki, sen o'sha ishni qilsang, qo'ling xuddi Midas qadimgi Yunon anaqasi shohi bo'lgan, qo'li tekkan narsa tillaga aylangan. Sen xudo bergan qobiliyat borki dedi. O'sha qo'ling tekkan narsa oltinga aylanaveradi. Chunki senda o'sha iste'dod bor. U iste'dodni topish oson emas. Chunki venture with love o'sha muhabbat ana Steve Jobs degan aytganda, ya'ni follow your heart. Ya'ni sen bir narsani sevsang, o'sha narsani qilsang, sen o'sha narsani startup qilishda ham pul bo'lsa, asosiy manfaat pul bo'lsa, pul topaman, $1,000,000 kompaniya qilaman, $100,000,000 kompaniya qilaman desa qiynalasan, chunki yomon og'irliklar o'tadi senda. Shunchaki odam paranoya bo'lib qolishi ham mumkin. Faqat pul bilan bo'lsa, shunchalik qiyin davrlar keladi, sen oylikka ishlaganing 10 marta yaxshi bo'ladi seni hayotingda. Oilang bo'lsa, boshqa bo'lsa qiynalasan, lekin sen o'sha ishga muhabbating bo'lsa, shu ishga nima deydi, qiziqishing bo'lsa, ichingni yondiradigan narsa bo'lsa-ki, o'sha narsani davom ettira olasan. Holiga Ford patent olishdan oldin motor yarat, mashina yarataman deganda Fordni xotini har safar mashinani ishdan kelib, qiyin ishda ishlaydida, kelib turib saroyda pol motorni yaratib, yashayman deb xotini sovuqlarda chiroq tutib turganda Ford o'shanga ishongan, xotini ham qo'llab-quvvatlagan, o'sha narsani qilganda, masalan, sekin-sekin patent olgan, u investorni oldiga borgan, bu investor bo'lgan, sekin-sekin dunyoning eng zo'r avtokonserniga aylanganda, ya'ni o'sha narsani sevgan. Chin qalbdan yaxshi ko'rgan. Sen o'sha narsa sen nima deydi? Irratsional bo'lsa ham seni o'sha himmatingni oshiradi. Ya'ni o'sha qiyinchiliklarni o'tishingni osonlashtiradi. Va bu narsa uchun sevgi pul bo'lsa, qiyin, shunchalik davrdan o'tasan, pul bermay qolishi mumkin. O'sha paytda ya'ni sevgan ishing bilan shug'ullanish. Shu turadigan narsa yo'q-da. Qandaydir bir oliy o'sha narsaga ishonishing kerak. O'zi mana bu pul tema, muhabbat temasida. Masalan, Twitterda o'tirar ekan, odamlarda nima desam, bir-biriga bo'lgan muhabbat degani faqat sevgi emas, bir-biriga bo'lgan qanaqa inson sevarlik deydi-ku. Mana shunaqa narsa xuddi bizda kam dedi, любой jamiyatda bordir u narsa. Nafrat kuchlikda. Ya'ni salna masalan, siz mana bu yerda mana bunaqa gapiryapman-a, kimdirga taqiqlashgan mana shunaqa qilib gapirishdi. Mana shunaqa qilib gapirib tursam, uni ham xohlagisi kelar shunaqa qilib gapirishdi. No, men u uchun birdan dushmanga aylanaman, faqat meni yomon ko'rib gapirishdi boshlaydi. Chistizdi bu, shu unga qachondir taqiqlashgan mana bunaqa qilib gapirishdi. Tushunasizmi? Odamlar mana shunaqa nafrat yo'q-da, sal bir. Siz sevib, sevilib yashayladi degiz keladi odamlarga. Sevgini men ish bilan unchalik bog'layotganim yo'q. Bu yerda men o'zimni nuqtai nazarimdan, men yoshligimdan qandaydir ma'noda o'sha halovatni qidirganman, o'sha narsani qidirganman, xudoni qidirganman deylik. Va sevgi meni xudo bilan bog'laydigan asosiygina yo'l. Kichkinaligimda 5-sinfdami, 6-sinfdami oldimda partadoshim bo'lardi, Dilorom degan qiz. Uni uyiga kuzatib qo'yardim har safar. Bir kuni endi 6-7-sinfda boshlangan bo'lishi mumkin, ozgina qanaqadir sevgini uchqun, lekin uni muhim qaratmaymiz. Uyiga kuzatib qo'yibman, bahor paytlari edi va qaytyapman bahor edi. Bahor go'zal edi. Shunda to'xtadimda. Lahzada to'xtadim va butun atrofimdagi bahorning iforini, vaqtadini, uning go'zalligini, vaqt to'xtadi. Vaqt to'xtadi-da o'sha kayf qildimda, shunaqangi bir shavq, zavq bilan qaradim atrofimga va bu yerda xuddi mening egoim yo'qoldi-yu, butun bir borliq bilan bog'lanib ketib go'zalligini ko'rdim. O'sha narsani his qildim. Bu meni birinchi bir ilk muhabbatim edi. Subyektiv emas, birorta qiz emas. Muhabbatga ulangan holatim. Qiziq holatda. Keyin 2018-yilda eforiya holat. Eforiya holat. Eforiya holat to'p-to'g'ri aytamiz. O'sha holatda shunchalik mazza qilasan, kayf keladi. Hozir gapiraman, o'sha kelish boshladi. Endi ketdik. Bir kun ungacha qanday kelib qoldim? Qiziq bo'lsa aytib beraman. Faqat
sal ko'p gapirishim mumkin. Men 2014-15 yilda Xitoyda yashaganman. Xitoyda ob-havosi sal yomon edi. Ularda ko'mir yoqadi, hamma joy smog, hamma joy havo yomon. Va men o'sha yerda 1 yil davomida yashaganman. O'zbekistonga qaytganimda yoz paytlarida qaytdim. Keyin O'zbekistonda qolganimdan keyin sekin-sekin kechkisimenda ham ishlardim. Kechkisimenda ham uyqu muqaddas bekorga aytmayman. Kechkisimenda ham ishlardim. Uyquni juda yaxshi ko'rardim da, chunki uxla olmaysan. Ertalab sutkalab uxlamay yurish yomonda. Endi majbur bo'lganman, majbur bo'lganman. Endi o'zimga o'zim pul olmaslik uchun ota-onangda ishlaganman. Keyin O'zbekistonga qaytayotganman, bir avtobusda mazam bo'lmay qoldi-da. Ko'z oldim qorong'ilashdi. Isib ketyapman, mazam bo'lmayapti. Ko'zim ham uncha yaxshi ko'rmayapti, ko'zim mazam bo'lmayapti shunchalik darajada. Bir bola qilib avtobusdan tushib oldim-da. Sistemda pulni berdim, zachi kerak emas deb emaklab bir bola qilib tushib ostanovkaga telefon qildim ayamga. Aya, meni olib ketinglar. Shu telefon qildim. Na bo'ldi menga deyman-da, o'ylayman, qolib ketdim. MRT-ga kirsam, kislorodni galadaniya bo'lib, miyamda hajmi sal kichrayibdi-da. Na bo'ldi menga deyman. Yo'q, stressda shunaqanga nima deydi, ovishsan-da. Sabzavotga o'xshab qoldim. O'zimda shunaqanga anaqa bo'lganman, taslim bo'lganman. Va o'sha taslimlik hayotimni o'zgartiraman, yaxshi uyquga e'tibor beraman, o'zimda ishlayman, ruhiy holatimni ham yaxshilayman va mana shu miyamni kichrayishini ham yaxshi uyqu, yaxshi ovqatlanib yurish, ko'proq yurish, ko'proq tabiatda yurish, sekin-sekin meni o'zimni tarbiyalashimni boshladim. Buxarestda Erasmus bilan ketgandim 2007-yillarda. Polni aylanganman, Buxarestda aylanganman, Transilvaniya, Graf Drakula, o'shalarda hammasini aylanib qaytganimdan keyin birdan Christmas boshlandi. 3 hafta dam. 3 hafta dam. Yangi yil boshlangan, hamma ularda talabalarga transportlar tekin edi-da. Talaba bo'lsang, talaba kartang bo'lsa, pasti tekin. Viloyatlarga qatnovlar har soatda yuradigan poyezdlar ham tekin edi. Men ham tekinda yurardim, manzaq bilan yurardim. Buxarestda, Ruminiyada. O'shanda hamma ketgan, butun otelda sherigim bilan ikkalamiz qolganmizda. O'shanda xonadan chiqmay 5-6 kun nima deydi, o'zimni o'zim savol berib yotganman. Xonadan chiqmay qorong'i xonada bir kitoblar bor edi, o'sha kitoblarni o'qib ovqat ham yemaganman 5 kun. O'shandan keyin 5 kun davomida o'sha Attor bor edi, Krishnamurti bor edi, Rumiy bor edi. O'shlarni sevgan kitoblarim Lao Tsini, Tao Te Ching bor edi. Juda ko'p o'qiyman hozir ham. Men yaxshi ko'rgan kitoblardan. Sufiylar ham o'sha Tao'ga o'xshaydigan tomonlari bor. Va o'sha menda doim o'sha halovatni qidirish, o'z ustimda ishlashda anaqa bo'lgan. Endi 5-chi kun o'tdi. Shanba kuni tashqariga chiqdim. Qishida. Shunda qornim och qoldi. 5 ming ovqat yemagan. Xonada bo'lsa suv bor. Tashqariga shunday chiqdim. Qishning go'zalligi bilan hali 5-chi sinfdan 6-chi sinfdagi sevgi holatida ushladimda. Holatim, ifarik holatim ushlayapman-da. G'irch-g'irch qorni birinchi marta bosayotgan go'dakday bosayapman-da, kayf qilyapman. Birinchi xuddi birinchi marta. Yuzimga shamol uzilar, shamoldan uchayapman. Vaq deyman, kayf kelyapti, ishq kelyapti-da. Mana bu yerimda issiqlik paydo bo'ladi, mana bu yerimda ko'kragimda issiqlik paydo bo'ladi. Mana shu ko'krakda kayf keladi, shunaqangi maza qilasan. Absolyut halovat, absolyut baxt holatini his qilasan. Bu hol, bu hol. Maqom emas hali. Bir marta tushganim o'sha 5-6 sinfda ham sevgi holiga tushgan. O'sha butun daraxtlar, qushlar atrofimdagi bosayotgan har bir toshim unaqa men uchun muqaddas, men uchun xuddi mana yashashdi o'zi. Daraxtga qarayman, daraxt meni akamdaydi. Ichingdagi g'ubor qolmaydi, ichingda nafrat qolmaydi, ichingda muammo qolmaydi. Hammasi yechilganday, sen absolyut jannat holatidasan. Sen oqni qorani ajratmaysan. Sen xafa qilish ham qiyin. Kirdim unaqaga. Qornim och qoldi dedim. Har doim stoloviyga kiradim, stoloviydagi opa bilan u paytda Duolingo degan app bo'lardi. U ingliz tilini o'rganardi. Shtob zo'rroq davlatga borib, hozir ham bor. Podrabotka qilish uchun. Men bilan gaplashardim, ingliz tilida gaplashardim. U
bilan как speaking qilardik. Duolingoda masalalarni ichar, rubin tilidan ingliz tiliga o'rganardim. Keyin oldiga kelsam ancha bo'ldi ko'rinmaganingga. Kelmay qo'ydim. Shu yerda faqat shu yerda ovqat yerdim-da. 809 dollar stipendiya olardim. Ishlamasdim, faqat mazza qilib yurganman. Qarayapman opaga, 5 kun chiqmadim. Opaga qarayapman. Opa ko'zimga boshqacha ko'rinadi. Yo'q. Opani fitratini, opani turishini, opani nima o'ylayotganini xuddi biladigandayman. Qandaydir supermanday sezyapman o'zimni. Qarab turibman. Xuddi nimadir. Doktor Strange-da degan. Ichimda o'tgan o'zim bilaman. Qandaydir darveshdek odam. Sezasan o'zingni. Lekin supermanday. Keyin gaplashdim, qildim, ozgina kuldirdim. Keyin nima yeysan dedi. Shunaqa qarayapman, ovqatlar turibdi. Cho'chqa go'sht ham bor, mol go'sht bor, tovuq bor, baliq bor. Tovuqqa qarayman, tirik tovuq ko'rinadi ko'zimga. O'zi mayli, molga qarayman. Ishlarsa qilib, ishlarsa yemaganmisiz o'zi rostdan? Qo'zg'orin bu xonada. Yo'q. Hech qanaqa narkotik apayeni yo'qda, bu hammasi tabiiy bo'lyapti. Qarayapman. Keyin terib-terib sabzavot terib oldim. Men yoshligimdan katta otamlarda qo'ylar ko'p bo'lgan, yuzlab qo'yimiz bo'lgan, faqat go'sht yeb ketdi bo'lganman. Go'shtga qarab atrashini kelyapti-da. Murda bular deyapman-da shunda. Sabzavot-pabzavotlar, guruch, sabzavot soldim, boshqa soldim. Umrimda bunaqa mazza qilib yemaganman. Shunchalik baxtman yapman haligi. Shunda har bir vkus retseptorlarimdan sezyapman-da. Keyin ancha payt yemadim. Go'sht yemadim. Mana shu holatimni 40 kuncha ushlab yurdim. 40 kuncha. 40 kuncha men o'sha holatimda yurdim. Superman bo'ldi. Ha, keyin shu 17-18-yildagi holatimda mana men avvalgi holatimda o'sha men yuragimda men issiqlik paydo bo'ldi. Bu juda kam holatda kelib qolardi-da. Keyin 21-yilda miyam ochildi. Doim o'sha paytlarda aytganimdek hayot tarzimni o'zgartirgandan keyin boshim ham og'rib turardi. Davolanib yurardim, boshqa qilib miyamda keyin qaytganimdan keyin tekshirtirsam hamma narsa yo'q bo'lib ketgan. Bosh og'riqlarim 3-4 yil, men bosh og'rig'im 3-4 yil eslamayman. Nima bo'ldi menga deyman-da. Nima bo'ldi? Men 5 kun ovqat yemayapman, mayli, kam ovqat, suv bor xonada. Retrit qildimmi? Yo, nima bo'ldi? Balkim ro'zani ma'nosi shunaqadir. Balkim odam rostdan ham haqiqatdan o'zini o'tganini o'zim bilaman-da. Nima bo'ldi ekan deyman. Shu hayotim yengillashib ketdi. Deb mana ekzamenlarda ham o'yinda bilganingda eshitib tashlaysan-da, osonda ham. Hayotga yengil qarashni boshlasang. Hayotimga baraka kirdi. Baraka nuri kirdi. Sen yengillashib ketdi haqiqatdan. Munosabatlar yengillashib ketdi. Odamni atrofimdagi turgan odamlarni sezadigan darajada shu narsani qisqa muddatdan keyin, 1-2 oydan keyin, 40 kundan keyin yo'qotdim-da. Menga nima bo'ldi deyman-da. O'zbekistondan qaytdim keyin bahorda. To'xtaman, chim bo'ladi. Nima bo'ldi menga deyman-da. Bunaqa вообще zo'rku bu deydim. Hayotim do i postiga aylandi. Ish qacha yashamagan ekanman. Demak, mazmunim ishq ekan dedim-da. Bu meni asosiy buni ishq deganda hayotga nisbatan ishqmi? Yashashga nisbatan. Ha, sizda ishq holati, внутренний holat, ichki dunyongiz tashqariga namoyon bo'ladi. Siz shunaqangi darajada ichki dunyongiz yaxshi bo'ladiki, atrofingiz yaxshi bo'ladi. Ichki dunyongiz. Har kishi to'g'ridir, sen to'g'ri bo'lsang. Topilmas to'g'rilik sen egri bo'lsang. Shudir siru komili inson. Anglarsan sen ham sevuvchi bo'lsang. Siz atrofingiz, внутренний xayol, hayotingiz yaxshilangan, siz birovni aybini ham ko'ra olmaysiz. Birovni g'uvorni ham ko'ra olmaysiz. O'sha obshagada, dormitoriyda yomon eshikni yopib yuringlar, bu qilinglar deb yurgan komendant bo'lgan. Komendant deb sevdim-da. Kirib gaplashdim u bilan ham. Gaplashsam uni muammolarini unga dalda berdim. Uni ham o'ziga yarasha oilaviy muammolar bor ekan masalan-da. U doim o'ziga borga oq va qora kamdan-kam holatda bo'ladi. Unikal tarzda faqat oq, faqat qora bo'lish kamdan-kam holatda bo'lishi mumkin emas. Seri bo'lishi mumkin. Seri bu oq va qoradan yuqoriroq turadigan narsa ekan. Tushundim, ya'ni muhabbat holatida sen oq va qoraga ajratmaysan. Oq va qora xuddi jannatda odam ato bilan momo havo mazza qilib yuribdi jannatda.
ham men holatim deb pashtib yuribdi deylik. Daraxtga tegma. Bu daraxt tree of good and evil deydi. Yaxshilik va yomonlik daraxti, ilm daraxti deydi. Uni yeydi va sirozi jannatda ortiq yasholmaydigan holatga keladi. Ya'ni oq va qoraga hamma narsani ajratib, oq va qoraga ajratib hamma narsani kritika qilaveradi, jannatda yuradigan holat. Men uni qaram, men suv oqyapti, voy. Men qaram, hamma narsani aql bilan ko'raveradi. Bu qalbdan uzoqlashasan. Oqni qo'ygil, qorani qo'y. Tegma meva daraxtga. Yurak bilan ishqqa to'y, yetkil jannat va baxtga. Qarang, o'zimda anaqa o'sha holatni ushlasam, har bir so'zim she'r bo'lib ketishi mumkin-da. Chunki ijodkorlik ham ochiladi-da insonda. Xuddi shunaqa sostayani ushlaysan va ajratmaysan bu qora, bu oq. Sen yuraging aytib turadi senga ham nima to'g'ri, nima noto'g'riligini va bu nima deydi bu jazbada bu. Sen yetadigan jazba bu. Narkotikki nimadir yemadingizmi deydiz? Ha, mana endi shunga ham kelamiz, qarang. O'tgan yil Nyu-Yorkka boruvdik, San Fransiskoda uxlay olmadim. 12 soat berilyapti. Jet lag bo'ladi odamda. Toshkentdagi o'zgarib qoladi kun tartibi. 12 uxlaydigan paytingda biologik nima mumkin bo'lmadi. Ko'cha uxlay olmadim. Ko'chaga chiqib, Manhattanda endi qatiyandan chiqdim, ko'chaga uxlay olmayapman. Shu bir hafta o'zimga keldim, u kela olmaganman shunday. Ko'chaga chiqsam bir Nyu-York ko'chalari narkomanlar. Shpritslar, marixuana shu legalizovanida burningga ilinadi va sen shu marixuanani ko'rasan. Odamlarni ko'rasan, prosta chekmasang ham ko'chada yursang, passivni ko'rinyada bu. Shunchalik darajada o'pirib turadi ko'chada. Tavba qildim, qanaqa joyga keldim deyman. Keyin ona bir ko'chada bir narkoman yotgan ekan. Shpritsam yotib turganda. Bro, what do you feel? Shuna savol berdim no oldinda. Nima his qilyapsan deyapti. Aytib berdi holatini. O'sha holatidagi na u o'sha narkotik apayni holatidagi u ozgina bo'lsa ham o'sha ana eforiya holatini ushlaydi-da va o'sha eforiya miyasida qolib ketadi. Eslab qoladi. Yana qo'rqadi. Psixiski eslab qoladi. Shu holat u shu paytgacha qilgan tajribalarining orasida hech narsa bo'lmay qoladi. Va o'sha holatga qaytgisi kelaveradi. Da. Bu eskapizmda o'sha. Ya'ni birinchi qilgani esda qoladi va keyingilari u birinchi qilganda bo'lmaydi. No. Dozani oshirib boraveradi yana, to'g'ri? Birinchisiga qaytish uchun. Si o'limga olib keladi. Sekstagi orgazm holati ham. Da. Shunaqa qoladi-ku. Xuddi shunday. Shunaqa. Orgazm holati ham. Xuddi shu bu holatda ham ushlab olganda o'shani va o'sha holatda o'sha holatga qaytgisi kelaveradi yana. Va atrofidagi real hayoti uni qoniqtirmaydi. Qochgisi keladi. Reallikdan qochadi. Qochadi. Qochadi va escapism deyiladi. Escape so'zi qochish degan escapism bilan shu narsadagina u o'zini absolyut baxtli his qiladi. O'zidan, muammolaridan boshqa. Ichkilik ham shunaqa. Narkotiklar ham shunaqa. Demak, Adam Smith Moral Sentiment Wealth of Nation bitta kitob bor. Odamlar muhabbatga ehtiyoji bor. Sevish va sevilishga ehtiyoji bor odamlar. Tabiiy ehtiyojda muhabbat menga xuddi shu menga ta'riflab ber o'sha narkoman ta'riflab bergan holatni men hech qanday tashqi omilsiz hech qanaqa narkotik hech qanaqa qo'ziqorini va boshqa nima deganingiz o'shlarsiz his qilyapmanmi? Demak, inson erishsa bo'lar ekan. Kimlardir ibodatda erishishga harakat qiladi, kimlardir zikrda, kimlardir meditatsiyada erishishga harakat qiladi. Va sen o'sha narkotik apayni deb bittada tushasan shu holatga, yaqin holatga o'xshaydi shu ish holatiga o'xshaydi. Lekin u holatda seni psixik zavisimi qilib tanangni oladi. Tanangni eslash qobiliyati bilan ruhiyatingni oladi va iblis tutog'iga kirding, ertaga o'sha holatga qaytaverasan, qaytib chiqa olmaysan. Narkomanga shu narkomanlarning zavisimi holati bu ruhiy holat. Tushunyapsizmi? Ruhiy ehtiyoj. Drug addiction is spiritual. Spiritual ya'ni ruhiyatning bu ehtiyojiga o'xshaydi. Ha, bu ham ruhiy-ku. Nima? Bunaqa eforiya olsam, u ham ruhiy ehtiyoj-ku. Men o'sha holatni qiziqqanim aytayapman. Men ham ishqomandman, narkomanman, ishqomandman.
ishqdagina men o'zim bilan o'zimman. Men sevmasam o'zim emasman. Sevsam faqat o'zimman o'zim. Tushunyapsizmi? Sevgi holatidagina men hayotim yengillashadi va ishlarim kreativroq yashayman. Tanizni ichiga qanaqadir qo'shimcha modda kerak emas bu uchun. Shunchaki atrofda yaxshi ko'rib ham unga erishish mumkin emas. Lekin u holatga ham oson bo'lmagan masalan. 2018-2017 bo'lsa 19 o'shani qidirganman, 20 qidirganman. Pandemiya battar talchoq bergan menga o'sha holatga. Pandemiya ko'pchilik tiqib qo'ydi-yu, anchamchani nimaga? Pandemiyada men investitsion departamentda ishlardim-da, keyin faoliyatimni ham o'zgartirganman. Sразу IT sanoat palatasi bilan aloqa qilgan? Yo'q, aloqada ishlardim. Investitsion 200 million dollarlik portfelimiz bo'lardi. Sразу qarasam o'sha boshqacha bo'lib ketdi. Pandemiya meni sohamda ham IT-ga ko'proq upor berdi-da, sekin-sekin integratsiyalar, o'sha Zumratni proyekt menejeri bo'lib boshlab, o'sha yerdagi masalalarni hal qilib, Farhod aka ustozimiz bor, o'sha bilan integratsiyalarni boshlab shu sohaga o'tganman. IT bu yoqqa endi IT ketdi. Chunki pandemiya ko'rsatdi-da hamma narsani. Pandemiya ham shu paytgacha qilingan yangi startaplarni yaratdi, dunyoni o'zgartiryapti-da. Va menda ham xuddi shu narsani boshlandi. Va 21 yilda 4 yanvardan yilni boshidan men OPS qoldim o'zimga. Ha, ADB scholarshipim bor edi, scholarship Yaponiyaga ketishim. Ha, bechoraga otpusk demayman buni oldida. Kecha o'zi siqilib gapirib o'tirdi. 1 yil ishlaganim yo'q. Oho. 1 yil finansiy nima qildi? Telefonimda depozitim bor, yig'ib qo'ygan pulim bor va sayt worklarimda yashayman masalan-da. O'z men o'sha holatni qidiryapman yana. Qidirdim. Avval tashlab qo'ygan narsamga yana qaytdim. 5 mahal namozni ham boshladim masalan. Lekin birorta bir namozim bo'lmadiki, ko'nglim to'lgan. Turaman, o'tiraman, lekin haliga holatni tushuna olmayapman. Xushuda emasman, o'sha holatdagina xushuda erishaman. Zikrlarni ko'paytirdim. Bir kun bitta zikrda ushladim va tushundimki, ikki xayolning orasida sukunat bor. Ikki zikrning orasida sukunat bor. O'sha sukunat bo'shliq holatini tutdimda, o'sha bo'shliq xonatida meni muhabbatga qaytaradi. Ikki xayolning orasi, ikki zikrning orasida sukunatni tutganimda, o'shanda men halovat keladi. Aqling tinch bo'ladi. Biz aqlni to'xtamaydigan xayollar iskanjasidan ozod bo'lishni ozroq istaymiz va o'sha holatdagina biz yuragimizga ozgina uyg'onish uchun potensial yaratamiz. O'sha holat ustidan 21 yil qancha harakat qildim, boshqa qildim. Hammasi failed. Birorta anaqa o'sha ushlagan holatim ushlanganim yo'q. Ushlanganim yo'q. Baribir o'sha-o'shaman, o'sha davronman. 22 yilda ushlandim yana. 22 yilda ishdan chiqib, abetdan har kuni bog'da aylanardim, Elbek bog'i bo'lardi. Yaponiyaga ketishim kerak edi, paytdan oldim. O'shanda vaqtincha ishlab turdim. Ungacha Moskvada CFA ekzamenim turib birinchisini topshirib, akademik o'tib, bo'sh vaqtim o'qirdim. Qaytib kelganimdan keyin Yaponiyaga ketishim kerak edi. Sentyabrda ADB scholarship full qoplanadigan. Avia perelyotidan tashab kitoblaringizgacha hammasini qoplaydi. Ketishim kerak edi. Sразу ushladim maliga holatimni, tashqariga chiqib, bog'da tik ushladim. Ya'ni tushundimki, ikki xayolning orasidagi bo'shliq, o'sha holatimda men lahzaga tushishim kerak. Lahzaga tushib taslim bo'ldim. Va o'sha taslimligim meni muvaffaqiyatga yana chiqarib, o'sha holatni chiqardi. 2022 yildan beri men kunora o'sha holatga tushadigan bo'ldim. Ishlarim, hayotim yana osonlashdi, yana ko'p bo'lib kreativroq yondashdim. Yaponiyaga ham atkaz berdim, sразу eski ishimga qaytib kelishdim. Hozir u yerdan beryapmiz. Bu odamni doimiy istaydigan narsasi, halovat, ichki narsa. Bu tashqiga bog'lash emas, ya'ni sevgini ish. Bu sening ichki holating. Sen ichkarida baxtli bo'lsang, sen ko'proq ijodkorsan. Ko'proq kreativroqsan. Ko'proq ya'ni baxtsiz baxt birovga bog'liq emas. Tashqi omillar birovga bog'liq emas, o'zingga bog'liq. Baxtsiz bo'lsang, bu seni samaradorligingga qattiq ta'sir qiladi. Samaradorligingga boshlaydi. Seni ijodkorlikdan qaytaradi. Baxtli bo'lsang, sen более производительныйсан, более problem solversan. Shundan keyin tushundim. Shundan keyin men
Excel'de niyetlerim var. Yazıp koyayım. Türlü niyetler. Bir de milyon dolarlar hakkında geçiş mümkün. Yok ki kendileri tekin mektep açış mümkün. Karganımda mesela tağda yaşırdı yaşayıp ayolumla. Hamması küçükini ordularda. Material yazılganlar. Asosiy hammasi deadline yozib qo'yganman. Probably 5 yilda, 10 yilda mana shuni yozib qo'yibman. O'z lahzada yashayman. Lahzada yashayman, lekin atrofimga menga dadam ham pensiyada, ikkita farzandim bor, oilam bor, ikkita singlim bor, ularga ham qarashim. Baribir hammaga optimal qaraysan. Hamma narsaga, ishga, boshqasiga reja qilib qo'yaman, просто yozib qo'yaman. Hammasini deadline bor. Ular qanaqadir ma'noda bitta maqsadim o'sha muhabbatni maqom qilish. Doimiy. Ha, yashang. Hol baz-bazda tushib qoladigan eforik holat. Uni maqom qilish. Maqom degani postoyanni ish holatda yurish. Meni eng katta maqom. Shuning uchun aytayapman. Bu absolyut o'sha baxt holati, o'sha muhabbat, ishq deydi. Ishqdagina men o'zim baxtli his qilaman va hech qanday tashqi omil, tashqi insonlar, tashqi boshqa kerak emas. Men cho'lda bo'lsam ham baxtliman, men boshqa. Men nimani o'yladim? Buni sizga bu holat qadrliligi, uni o'sha holligida bo'lishi mumkin-da. Ya'ni absolyut doim bo'lganda u vobshe уже qadrsiz bo'lib qolishi mumkin. Ya'ni siz uni kutishingizda uni kayfi o'sha 1 minutlik bo'lsa ham qancha bo'lsa 365 kun bo'lsin. O'sha 365 kunda 60 kuni bo'lsin mendan baxtli odam yo'q. Na, aytmoqchiman, doim bu kechishni boshlasam ham chi уже qadr qolmaydi. To'g'ri aytyapsiz. Doim uchib yura olmaysan. Chunki. Na. Lekin bu holat konfliktlarni ham yechadi-da, yaxshi tomoni. Konfliktlarni ham. Men primerni tasavvur qilyapman, to'g'risini aytsam, qanaqa holat haqida aytgansiz, faqat menda siz aytayotganda qanaqadir tabiat va nimadir bilan bog'liq emas. Noman primerni tasavvur qilyapman. Nimani qanday hissiyot haqida, ya'ni aynan qanaqa hissiyot his qilishingiz emas, qanday hissiyot haqida gapirayotganingizni primerni. Ba'zilarda massaga kirganda bo'ladi. Misol uchun ba'zilarda anaqa bo'ladi. Qishloq ketadi, qaytib bir 20 yildan keyin qishloqdagi uyiga borib qolsa, bitta joyda o'sha yerda o'tirsa shunaqa bo'ladi. Ikki shushadan eshitganman, xuddi shunaqa narsa. Sizga o'xshagan narsani aytib berganda, bir masjidga kirganimda bo'lgan dedi, bittasi keyin uyga qaytib borganimda bo'lgan deb aytdi. Shu eforiyaga tushish menimcha. Hammada har xil menimcha. Sen shu taqdiringdan, shu bergan hamma mash holatingdan rozisan, shukrdasan. Sevgi kelgan deb aytaman, men berimda nima uchun ishq deyman, chunki yurak bu qon haydaydigan mexanizm deb organ deb faqat qaragan bo'lsam yo'q, mana birimda issiqlik keladi va men erib ketaman o'sha holatda. Siz aytayotgan narsa qanaqa har doim icha olmaysan, to'g'ri. Da. Shunaqa. Siz aytayotgan narsa, misol uchun qanaqadir yuqoriroq, hozir men aytayotgan narsadan ko'ra sal yuqoriroq hissiyotdi. No. Yuqoriroq ko'rinishda nimaga? Chunki siz tabiatdan kelib chiqib boshqa hissiyotlarda amanda bilasizmi? Men ochiqcha aytadigan bo'lsa, deylik masalan, kompyuter. I ma'lum bir o'zim yaxshi ko'radigan o'yin bor, to'g'rimi? Men o'zim yaxshi ko'radigan ichimlik bor, tam chips yoki shunga o'xshash yana nimadir. Bolaligimda birinchi marta chips emas, boshqa narsa bo'lgan vaqti, bolaligimda birinchi marta 12 yoshimda shunaqa sharoitda bir o'tirib qolganman. Nima desam sizga, o'sha vaqt men uchun xuddi juda nima desam ham qisqadek ham juda uzun bo'lgandek, men hozir eslasam xuddi uzoq vaqt uchun o'tirgandek tuyuladi. U vaqti juda qisqa o'tib ketgandek tuyulganda, iman masalan hozir imkoniyatim bor, qiyin emas-ku, masalan chips olib qo'yaman, narsa olib qo'yib o'tirib qo'yaman, lekin doim ham o'sha hissiyot his qilmayman. O'yin o'ynab o'tirgan vaziyatimda qanaqadir momentda o'sha hissiyot o'tib ketadi, mana shundan qotib qolaman joyimda. Chunki aytmoqchi bo'lganim, menda primerni siz aytayotgan narsa bo'ladi. Qaysi man o'yin paytida. O'yin paytida masalan siz ham tabiatga soatlab aylanib yurishingiz mumkin-ku. Qachondir bo'lib qoladi. Men ham o'yin o'ynayman. O'sha xuddi o'sha sharoitda qila olaman. O'yinni qanaqa o'ynaysiz? Ya'ni o'yinni o'ynaysizmi, to'xtatib qo'yasizmi? Ne, o'ynayotgan vaqtimmi? Prosta mana shunaqa qotib qolaman. Demak, bu men bilasizmi, shu paytgacha siz hozir siz bilan gaplashib qolgungacha men nostalgiya deb o'ylardim.
Ya'ni menda 12 yoshimdagi bo'lgan narsa hozir naslga bo'lib deb o'ylardim. Ha, u payt biz ham shunaqa yoqimli hissi bo'ladi. Boshqacha qanaqa kompyuter o'ynardik biz ham shunaqa darajada. Ko'ngil to'qlik hissida. Shunaqa o'ynardikki, o'yinga flow state ga tushardik-da, ya'ni oqim holatiga tushardik. Hozir 2 soat o'ynasam boshim og'rib ketadi masalan-da. O'ynamayman. Men davom etaveraman lekin. Yemin, sutkalab nochda qolardik. Masalan-da, u paytda yosh bo'lganmiz, boshqa bo'lganlik. Bu narsa flow state deyiladi. Eng zo'r bitta 14 yil, 15 yil faoliyatini rivojlantirib, faqat shu sohada ishlagan Mixali Chiksamenta degan odam bor. U odam flow state'ni o'rgangan. Flow degani oqim degani. In the zone deydi. Odam mehnatda baxt topishini deyiladi. Biror bir ish faoliyatida baxt top. Muzikant muzikasini chalganda u baxt to'xtaydi va o'shani taq-taq-taq o'ynaydi. Soul degan multik borku, dusha degan multik. Xuddi odamga berilgan bitta ana borki, qobiliyat o'shani topsa, o'sha qobiliyatda u daho bo'ladi. O'shanaqa qandaydir ma'noda o'sha narsani topishdi. Bu narsa yana dalta ichiga qaytadigan bo'lsak, bu way deyiladi. Bu way. Harakatsiz harakat. Ya'ni harakat qilasan, lekin shunchalik harakating ham harakatsizlik holatida oson qilasan. O'sha narsada qilinayotgan ishingda, boshqada, kompyuter o'yinida, masalan, любой narsa bo'lishi mumkin. O'shanda sen o'sha narsani ushlaysan flow state. O'zi buni biror bir sohani yaxshi egallagan odam o'sha narsani qanaqadir hunar bo'lsin, boshqa bo'lsin, o'shani ustida ishlayib, zo'r holatlarda qiyinchilikni oshirib, zo'r questlarda bo'lib ishni zo'r qiladi. Men senior programmistga bersang, kodni taq-taq-taq yozib tashlaydi. Juniorga bersang, haftalab yozolmasin. U senior bittada ushlaydi, taq-taq-taq yozish mumkin-da. Chunki u shu darajaga yetgan. Bu flow'ni Carl Jung'ni yoshligida o'sha Mixail Chiksamenta ko'rib qolgan. Carl Jung leksiya o'qiyotgan bo'lganda. Leksiya o'qiyotgan bo'lgan. Oldida likopcha o'ynatayotgan odam. Mana bu odamni ko'ryapsizlarmi, likopcha o'ynayapti. Bu shu holatiga kelishgan oson bo'lmagan. Qaranglar, hozir effortless, harakatsiz, harakatda deydi. Va buni flow state deydi. Ya'ni avtomatik qo'yib qo'ygan bu narsa harakatlarini. Shunaqangi darajada oson harakat qilyaptiki, shu darajaga erishgan deydi. Bu narsani keyin o'rganib, Carl Jung leksiyasidan keyin butun kitobini shu flow state, ya'ni mehnatda baxt topish degan kitobini yozadi-da, o'sha kitobi orqali sekin-sekin sohani o'rganib, qaytib Daudan yozadi. Daud ichingni men o'qiydigan 80 bitta she'rlik kitob bor bu. Xitoyda yashaganman dedim, aytdim Xitoyda shu kitob topganman. Xitoy nima topding? Xitoyda kitob topdim dedi. Elimizlab chingacha bor deb o'sha kitob topganman. O'shanda mehnatda shunchalik darajada o'zingni yo'qotasanki, o'shanda hali eforik holatini mehnatda, ya'ni u aytadi, harakatda erishasan yo harakatsizlikda erishasan. Meni holatim in harakatsizlikda. Shunday ol o'zimni nag'zaga tushiraman. Nag'zaga tushiramanda xayollarimni tinchlantirib, ozgina qo'yib yuboraman hamma narsani, taslim bo'laman. Va ishq keladi. Qarang, hech qanday tashqi omilsiz, narkotiksiz, ichkiliksiz ushlayman, taslim bo'laman va ushlayman shu holatda. Bu harakatsizlik. Harakat bilan kelinadigan narsalar. Bu yanlar. Ya'ni biror mehnatda ishlab nimada, masalan, dilbayorda dastakor qo'lingda doim mehnat qilsin degan Naqshbandining yo'li menga balkim tushmasin. Naqshbandi bir dilbayorda dastakor odamlardan pul olmasdan nima darvesh bo'lib, faqir bo'lib yurmi, nima deydi? O'zingni o'zing ta'minla degan ma'noda aytgan bo'l. Yo'q, u mehnatda ham topishi mumkin-da. Zikrda to'xtamasdan zikrda yoki sufiylar aylanib ha deb ro'lar qiladi-yu jahriyalar. Ular ham senga ahmoqona tuyulishi mumkin, lekin u yerda ham harakatdan harakatsizlik holatida o'sha holat tutish mumkin. Yoki sportsmen ertalab yugurganmisizlar? Kim? Men yugurganman. Hamma ko'chada yugurganmiz. Hamma yugurganda hech bo'lmasa bir martagina yugurasan, charchoq bo'lishi mumkin. O'pkangga nafas kirar, yugurasan va shunday bir holat bo'ladiki, oyog'ing shamolda yurganday his shunchalik mazza qilasan. Runners high deydi. Eyfariya beginov deydi rus tilida. Yuguruvchilar eyfariyani ushlaydi. O'sha holatda
yugurishdan baxt oladi. Shuncha charchagansiz ham ahamiyat qolmay qoladi. Shuncha charchaysan, men bir kun Eyfariya Begunovni ushladim, bir kun oldimdan xor bor. Yuguryapman, yuguryapman, oyam og'riyapti. Endi unaqa o'pitim yo'q yurishga. Oyam og'riyapti, boshqa tezlashtirdim. Shu ushladimda hali oyog'im og'rig'i, o'pkamdan nafaslari hamma nalar yo'qolib ketdi-da. Yuzimga urilgan shamoldan mazza qilib nafas olyapman. Yugurishim eyfariyaga aylandi. Tanani o'zi narkotik sana nima deydi? Endorfin ajratadi. Serotoninlarni chiqarish mumkin bo'lgan narsalar, dopaminlar hammasini o'zi chiqaradi. Sen o'shanda harakat bilan kelasan. Ishda ham ma'lum bir odamlar bizda o'rtog'im bor, Excel'larni datani shuni bersang faqat hech kim xalaqit bermas kerak. Kechqurun ishlaydi, 8dan keyin shuna qarab taq-taq-taq-taq hammasini mazza qilib ishlaydi. Mazza qilib ishlaydi. Ertalab san'at asari atchot qo'lingda turibdi. Ya endi men yana sal dushninaylik qilaman, yana. Endi qarang. Siz hozir endorfin, dopaminni olishda aytayotgan yo'l, ya'ni men eyfariyaga kelish yo'li. Bu sal mehnat qilib kelish kerak bo'lgan yo'lda. Ya'ni qanaqa aytmoqchi bo'lganim, ma'lum bir tushunchalar, ma'lum bir bilim, ma'lum bir mehnat kerak bo'ladigan narsa. Endi atrofimizga qaraydigan bo'lsak, jamiyatda bu eyfariyani tezroq, osonroq olishga bo'lgan xohish ko'rinadi odamlar, to'g'rimi? I bu narsani ola olmaganlik, men boya ham bir aytishga harakat qilgandim-ku. Balki siz ko'rishni xohlamayotgandirsiz yoki ko'rmayotgandirsiz, balki ko'rayotgandirsiz. G'azablik darajasi odamlardagi bular shu eyfariyani ola olmayotgandami ko'pchilik, nimada? Yo bu narsa yo'q deb o'ylaysizmi? G'azabning asosi nimada? Akbarali nimada? Men o'zim biroz o'ylab turibman bu gapni. Men anaqa deb o'ylayman. Seks yetishmasligi deb o'ylayman men to'g'risi. Yo'q, u ham shay eforiya holati. Seks bu oksitosinni chiqaradi, xo'p, seni qandaydir ma'noda. Qanaqadir vaqtda eforiya beradi. Uyquingni yaxshilash mumkin, qandaydir oxirgi orgazm yo'q. Ozgina ta'sir, lekin ibtidoga qaytaylik. Jahl. Ikki xil jahl bor-da. Men sababsiz va sabab bilan nimadir yomon voqea, hodisa bo'lyapti va seni kimdir himoya qilishi kerak, oilangni himoya qilishi kerak. O'sha qalbda g'azabing chiqib seni oldinga o'sha ana chiqaradi senda gormonlar chiqaradi. Lekin g'azabning ko'p foizlari, katta qismi bu qo'rquvdan kelib chiqadi. Qo'rquvdan kelib chiqadi. Fikrga nisbatan qo'rquv, odamga nisbatan qo'rquv. O'zingning egoingda qo'rquv, o'zingning kimligingdan qo'rquv bo'lishi mumkin. Yoki ayoling bilan urushib qolding, sen uni boshqarish harakatiga kelyapsan, boshqa qilmaysan. Birdan qo'rquv bor. Ishingni yo'qotishda boshqa bir qo'rquv bor. Sen uni tasdiq qilmasang, sen ertaga javob berasan. Qo'rquv bor-da. Qo'rquv g'azabni keltirib chiqaradi. Haligi endi-kendi yosh bolaligida olib keladi-ku. Star Wars-da. Yodani oldiga olib keladi. Boisi deydi. Jahli chiqayotganini sezadi-da, hamma jedaylar o'tirgan bilan qo'rqayapsanmi deydi. Onang haqida o'ylayapsanmi deydi, ikkinchi so'raydi. Bunday qarab, uni fitratini ko'rib turadi-da jedaylar. Keyin aytadi, qo'rqayapsan deydi. Nima ahamiyati bor qo'rqishimda deydi. Yana jahl qildi. Jahl bir. Nima ahamiyati bor yana jahl qilishim deydi. Chunki onasini tashlab ketdi-da u. Nima ahamiyatim bor deydi. Birdan shuni oshnaydi. Ha. Sening qo'rquving eng muhim narsa jidallar uchun deb savolda berilyapti, qarang. Qo'rquv nafratga olib keladi. Nafrat seni stradaniya qiyin, yomon tomonga olib keladi, stradaniyalar. O'zingni kontrol qila olmay qolasan o'zi. Yomon nafratdan keyin qo'rquvni negizida boshqa narsalar yaraladi, yomonlik, hamma fasodlar shu orqali kelib chiqishi mumkin. Gnil, vse gnil o'tadi ana. Keyin sekin inson do'zaxga tushadi shu holatida. U yomon odamga aylanib sekin-sekin sen deydi. Qo'rquving sekin-sekin nafratga aylanadi. Nafrating bo'lsa seni qiyinchilik, stradaniyaga olib keladi. Biz bo'sha qiyinchiliklaring sekin-sekin seni yomon
qora tomonga o'tkazib yuboradi deydi. Va odamlarni qiynab kayf qiladiganlar bo'ladi-ku. Yomon tomonda oldingda o'zi bu insonning fitratida yomon bor, ikkita tomon ham bor-da. Shuning uchun qo'rquvni negizi feminizm desa ham birdan baqirib chaqirib qilib tashlashadi-ku, o'ylashadi feminizm desa men biror qiz bilan birga bo'lsam u menga gap qaytarsa-chi, yo menga unaqa qilsa-chi, mendan tashlab ketsa-chi feminizm deb turib qo'rqib shunaqa jahl qilib so'kishni boshlasa kerak odamlar. Bu yerda qo'rquv yotibdi. Asosiy qo'rquv Prometey odamlarga olov berdi. Zevs chaqmoq otyapti unga. Baqiryapti, so'kyapti. Qo'rqayapsan, chunki aytadi-ku, nimaga jahl qilyapsan, demak sen haqmassan deydi. Haq inson unaqa qattiq nafrat sababsiz bo'lmasa, unaqa qattiq nafratlar bilan yurmaydi. Shuning uchun qo'rquv tasavvur qiling, qo'rquv daraxtning poyasi. Daraxtning poyasini qo'rquv deb yozaylik. Qo'rquvdan jahl keladi. Jahldan shoh, kibr, nafrat. Qo'rquvning o'zi hamma mana insonni razolatlarini belgilab beradigan undan yaraladi. Qo'rquvdan keyin nafrat barglarini qiyin insonni qiyin. Mana shu hammasi insonning ruhiy holatidagi qo'rquv yotibdi. Qo'rquvni tagi nima? Tomiri. Insonni qarang, tomiri. Ya'ni qo'rquv daraxtini boyitib turadigan ikki tomir bor. Bu birinchisi vaqt, ikkinchisi bu hayot. Va uchinchisi istaklar, xohishlar, desire deydi. Masalan, vaqt nimaga dedim? Vaqt qarang. Oshiqlar ishq ahli lahzada yashaydi-da. Lahzadagina sening muhabbating nafas olishi mumkin deydi. Demak, vaqtga qaytamiz. Qo'rquvning asosiy tomiri vaqt. Psixologik vaqt bor, xronologik vaqt bor. Aralashtirmang bir-birini bilan. Men shu yergacha Yunusoboddan shu yergacha kelishimga xronologik 15 minut bosib o'tdim. Mana bu qandaydir bir urug'ni eksam 2-3 oyda sekin niholi ko'tariladi. Bunga ham vaqt kerak. Xronologik vaqtni inkor etib bo'lmaydi, bo'lmasa ishga kech qolasan, poyezga kech qolasan. Bu normal narsa. Hamma narsa vaqt kerak bo'ladigan narsa. Soatga qarab 17:55 bo'lsa 17:55 emas hozir. Lekin psixologik vaqt bor-da. Psixologik vaqt seni xayollaringni, diqqatingni, butun bir xushingni o'tmishdagi yoki kelajakdagi bo'ladigan voqealiklarni tortib ketish. Bitta amakim bor. Ishini yo'qotdi. Faqat shu ishini o'ylaydi, meni pastava qilishdi, meni unaqa qilishdi, men ishimdan ketdim va o'ylaydi. O'sha narsani o'tmishini qo'yib yormaydi-da. O'tmishda yana nimadir yaxshiligi bo'lgan, yo'qotdi, nimadir yomonligi bo'lgan, masalan, kuzatishi mumkin. O'tmishdagi bo'lgan narsalar uni qo'yib yormagan, o'zi qo'yib yormaganda, o'tmish o'tib bo'ldi, qo'yib yorish kerak uni. O'sha o'tmishni pastayan o'tmish bilan meni qanaqa travmasi bor bolalar bo'lishi mumkin. O'sha o'tmishni qo'yib yoramaydi. Qo'yib yorish kerak. Doim esda qolib ketadi. Esda qolib ketadi, o'sha travma bilan hamma o'sha isterikasini tarqatib yuradi. Hamma bilan o'sha nafratini. O'zbekistondan ketgan bola o'sha unaqa bilan O'zbekiston bunday yomon bo'lishi mumkin. Yo masalan-da o'tmishda bu. Lekin mana shu o'tmish yoki kelajak vaqt qarang, psixologik vaqt, kelajak postoyanno nimadir o'ylab yuradi. Nima bo'lar ekan bu ishim deb kelajakdagi narsani bilan tahlikada, xavotirda yashaydi. Nima bo'lar ekan bu ishim, nima bo'lar ekan, buni qilsam nima bo'lar ekan deb. Bu normal holat ikkalasi ham. Lekin insonning diqqati faqat hozirgi lahzaga tushgandagina, hozirgi lahzaga tushganda o'tmish va kelajakdagi muammolar sekin yo'qoladi. Bu alkogol ichish ham, narkotikskiy sapayeniyalar ham odamni hozirga tushiradi. Hozirgi lahzaga tushiradi-da. Hozirgi lahzada qo'rquvni anonsini o'chiradi, kamaytiradi. Kuchini kamaytiradi. Tao Te Ching'ga qaytamiz. Ugwayni oldiga panda kelib, trenirovkalardan tayoq yeb, hech o'xshamayapti kelib. Ha deydi, charchadim deb oldiga shunday kelib. Hammasini tashab lapsha bilan shug'ullansammikan otamni oldiga borib deydi-ku panda.
Кулады анага. Тебе беспокоит то, что было и то, что будет, дейді. Мудрецы говорят, дейді. Прошедшее забытое. Вот мы же болды, унутылды. Кележек грядущий закрыт. Кележек халы ёпык. Настоящее даровано. Present is a gift. That's why we call him present. It's a gift. Present, present. Да, ну, лағза, хозырги лағза. Яни, сен түшкінікі түшіп қоген болсан, отмышты ешерсен. Лауцын гапы, лауцы гапы, лауцы гапы. Сен хаватырды ешерген болсан, сен, демек, хушуын, кележекті. Сен хозырги лағзадан, моменттан, наслаждаться қылемсан, хозырги момент сенің халаватың, сені бақтың. Демек, сен халаваттасан. Хозырги лағзадасан, сен халаваттасан, қорқуының дарақтын ошырады. Бұл химикат емес, бұл психологический инсан барыш керек болған нәрсе. Ол нәрсеге түшініш, идрак, тафаккүр талап қылады. Шуған қарап келіш керек. Енді қорқу дарақты өткеннен кейін инсанды әмі разалатлары ем кәмейеді. Екіншісі, хайал. Біз тоқтамай хайал, тоқтамай Twitter, LinkedIn, башқа нәрсе, тоқтамай месежлер хайал, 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 хайал білен. Hamma narsani o'ylaveramiz. O'tmish va kelajak xuddi o'sha ikkinchi tomirdek ikkalasi birga keladi. Birgada xayol o'tmishdan yo kelajakdan iboratlanadi. To'xtamaysan-da, o'sha faqat o'sha xayollarning to'xtamasligi ham seni charchatib qo'yadi. Bu ham qo'rquv tomirini yuboradi. Ya'ni xayolni tinchlantirib bir oz dam olib, o'sha o'zingning xayolingdan qiyin narsa. Bilmayman, menda hozir osonroq Lekin birovga o'rgatolmayman-da buni. O'sha xayolim tin olib, to'xtab, lag'ziga tushib, lag'ziga tushaman va xayolim tin oldiraman va o'sha hamma qo'rquvlarim qolib halovatga keladi. Dam bu damdir o'zga damni deb, dam dema. Yorsiz o'tgan, ishqsiz o'tgan damni dam dema degan asar. Ya'ni dam hozirgi lag'za. O'sha lag'zaga tushasan, xayollaring to'xtaydi. Keyingisi insonni to'xtovsiz istak istaklari har bitta qilingan istaging seni diavol bilan zaklyuchenie o'sha narsaga erishmaguncha qo'ymaysan o'sha masalan biror narsani Budda aytadi-ku o'sha istaklaringni kamaytirsang sen o'shani qo'yib yormaydi xohish istaklaring qancha ko'p bo'lsa ya'ni nimadir niyat qilsang bitta istakni qil bitta istak bilan osonroqcha ishlasang, konsentratsiyang, diqqating o'sha kuching bor, unaqa energiyang shunga ketadi. Butun energiyang. Mana shu orqali bu haqida ko'p gapirish mumkin. Qo'rqinch daraxtini boyitadi va qo'rqinchdan hamma razolat kelib chiqadi. Ha, endi xulosa qilib aytish mumkin. Qo'rqinchga qarama-qarshi antonim nima? Mardlik yo nima? Mardlik. Kuch, mardlik, ishonch. Bilim. Qo'rqinchga qarama-qarshi bu qo'rqinch sening sendagi normal narsa bu, normal narsa. Qo'rqinchga qarama-qarshilik muhabbat bu. Oshiqlar qo'rqmaydi. Qo'rqinching yo'qoladi. Muhabbat holida sen qo'rqinching yo'qoladi. Qo'rqinchga qarama-qarshilik bu muhabbatdir. Nafrat emas, muhabbatga qarama-qarshi. Qo'rqinch bu asosiy, chunki qo'rqinch asosiy yanaqa daraxtning stebeli. Chunki. Falsafani yomon bo'ldi, lekin biz podkastga chiqib ketdik. Bu choyxonada gaplashadigan gap-ku. Ya, o'zi podkastdan shunaqa bo'lib qoladi. Men qanaqadir momentda kameralar borligi ham shaxayolimda bor. Men boya bo'ldi bor-ku. Nima deganlar eskami o'rtada xayolimizga ketib qoldi. Keyin esladim. Davr ishtamon vasti qabul qilyapti-da. E, Akbarda go'y. Noringa katta rahmat. Maza qildik, vaqtimiz chegaralandi. Ha, rostdan ham aka. Hozir to'xtatishga majburmiz, to'xtatgimiz kelmasa ham. Yana aka, lekin bir chaqirsa yana yo'q demaysiz, qanchadir vaqt o'tib. Chista, men bu sufili emasdi. Nimaga? Chunki men o'qib o'rganib kelaman, gaplashamiz aka hali. Rahmat. Katta rahmat. Sog' bo'linglar. Like, podpiska bosishdan chiqmasin. Ha, plaslar. Yana kimni chaqiraylik, yozinglar. Startaplaring bo'lsa, если что, saytga сразу aloqa. Shu saytiga tashrif buyurasizlar, zayafga qoldirsa bo'ladi. Biz startaplarni keyin kelgan startaplar bilan uchrashuv belgilaymiz. Yoqsa сразу. Davay. Yoqsa, yoqsa. Bo'lar. Yoqsa, yoqsa. Rahmat. Rahmat, rahmat, katta. Bomba bo'ldi, lekin.